28. bo'lim. Saltanatning inqirozga yuz tutishi. Amir Temur barpo etgan turli tuman o'lkalar, millatlar va turfa odamlardan tashkil topgan ulkan saltanat o'z asoschisi olamdan o'tgandan so'ng uzoqqa bormadi. Sobqiron saltanat kelajagini ta'minlash borasida qator rejalar tuzgan bo'lishiga qaramay, unga Tangri tomonidan taqdim etilgan barcha yumushlarda zafar quchish kabi nodir xislat o'zi bilan narigi dunyoga ketgandek, uning rejalari ham ro'yobga chiqmadi. Ulug' amirning nikohli 4 xotini va ko'p sonli kanizaklari mavjud edi. Uning qonuniy nikohlaridan tug'ilgan farzandlari shahzodalar va taxt vorislari bo'lib yetishdilar. 4 o'g'ildan ikkitasi Jahongir va Umar shayx otalaridan oldin dunyodan ko'z yumishdi. To'ng'ich farzanddan 2 o'g'il qoldi. Bevaqt olamdan o'tgan Muhammad Sulton va Sharqiy Afg'oniston noibi Pir Muhammad, Umar shayxning o'g'illari Pir Muhammad ibn Umar shayx, Rustam, Iskandar va Boyqaro Fors viloyati va Iroq ajamga hukmdorlik qilishgan. Sofqironning 3-uchinchi o'g'li Mironshoh o'sha paytda 38ga kirgan bo'lib, Ozarbayjon va Iroq arab viloyatlarining noibi hisoblanardi. Biroq otdan yiqilib, miyasi lat yeganligi uchun uning o'rniga o'g'li Umar Mirzo, ukalari Abu Bakr va Xalil Sulton birgalikda hokimiyatni boshqarardi. 4-uchinchi o'g'il 28 yoshli Shohruh Xorasonning noibi bo'lib, uning Ulug'bek va Ibrohim Sulton ismli o'g'illari bor edi. Amir Temur islom aqidalariga rioya qilib, taxtni to'ng'ich farzandiga qoldirish tarafdori edi. Biroq to'ron zamin odatiga ko'ra, har bir shahzodaga saltanatning bir bo'lagini topshirishni istar, faqat shahzodalar Samarqand taxtida o'tirgan qonuniy taxt vorisiga so'zsiz itoat etishlari lozim edi. O'tuzgan bu siyosiy tizim qarama-qarshiliklardan xalos bo'la olmadi. Ammo shunga qaramay, o'z vorisi bo'lmish to'ng'ich farzandi Jahongirning o'g'li nabirasi Muhammad Sulton ko'rsatgan xizmatlari va zakovati tufayli taxtga eng munosib hamda parokanda Temuriylar xonadoni a'zolarini birlashtira oladi deya umid qilardi. Afsuski, sevikli nabira bobosidan 2 yil oldin olamdan o'tdi. Sofqiron Muhammad Sultonning o'rniga uning ukasi Afg'oniston noibi, ko'pchilik Temuriylar kabi mart jangchi, ammo haqiqiy davlat rahbariga lozim bo'lgan xislatlardan yiroq Pir Muhammadni tanladi. Ichkilikka ruju qo'ygan o'rta miyona qobiliyatli bu yigit hali 30ga ham to'lmagan edi. Yodingizda bo'lsa, Samarqanddagi Kastiliya elchisi ishtirok etgan dabdabali qurultoyda Amir Temur uni shu yerda hozir bo'lgan barcha akobirlar u amirzodalarga o'z vorisi sifatida tanishtirgan edi. O'lim to'shagida yotganda ham u vasiyatnomasida Pir Muhammadni taxt vorisi etib tayinlab va o'tirorda hozir bo'lgan amirlarni o'zining so'nggi irodasini bajo keltirishga qasamyod qildirib, qo'ldan kelgan oxirgi chorani qo'llagan edi. Endi Pir Muhammad Jahongir kim, vali ahd qilib men va o'rnimga qoyim maqom etib men kim, Samarqand viloyati aniki bo'lg'oy va istiqlol va tamkin bila o'ltirib, mamolik tadbiridan va chelik va raiyat holidan xabardor bo'lg'ay. Sizlar kerak kim, anga mut'i bo'lib, ittifoq bila aning ishiga mashg'ul bo'lg'aysiz. To alam buzilmag'ay va musulmonlarga tashvish va zahmat bo'lmag'ay. Va necha yillik say qilg'onim zoyi bo'lmag'ay. So'nggi nafasidan oldin u shu vasiyatnomani ko'paytirib, uning nusxalarini saltanatning barcha shahzodalari, amir va noiblarga jo'natishlarini talab qildi. Ketma-ket ro'y bergan ko'ngilsiz voqealar ulug' amir rejalarini buzib yuborishiga oz qoldi. U olamdan ko'z yumgan paytida taxt vorisi Pir Muhammad o'tirordan bir necha haftalik manzil Qandahorda edi. Ahvolni qutqarib qolish mumkin bo'lgan yagona inson uning 4-uchinchi o'g'li Shohruh o'zi noib bo'lgan Hirotga qaytib ketgan edi. Eng to'polonchi va mansabparast shahzodalar aksincha qo'shinning shundoq yaqinida, O'tiror va Samarqand atroflarida qo'nim topgan edilar.
saltanatning barcha viloyatlarida qurolli kuchlarga boshchilik qiluvchi amirlar va noiblar esa buzg'unchilar fuqaro ongini zaharlashga ulgurmay, vasiyatnoma ularga yetib kelsa, uning qat'iy bajarilishi tarafdorlari bo'lishardi albatta. Biroq qattiq sovuq va qor bo'ronlari vasiyatnoma nusxalarini joylarga yetkazish lozim bo'lgan choparlar yo'lini to'sib qo'ydi. Va nihoyat o'tirorda hozir bo'lgan bir necha amirning qabul qilgan qarorlari va qo'llagan ishlari hech narsaga arzimadi. Atrofida kuchli shamollar uvullab turgan Berdibek qasri devorlari ichida dunyodan ajralib qolgan malikalar va amirlar mayitni yuvib taradilar. Qur'on suralaridan o'qidilar va bundan keyin qilinishi lozim bo'lgan ishlar borasida kengashdilar. Amir Timurning o'limi haqida sukut saqlash hamda bu haqda xabardor qilinishi lozim bo'lgan yagona shaxs Pir Muhammad yetib kelgunicha har qanday harbiy harakatdan voz kechish o'rniga amirlar katta qo'shinni bir manzilga yig'ib an'anaviy jangovar holatda chin ustiga yurish boshlansa, ulug' amir vafotdan bexabar g'anim osongina taslim bo'ladi qoladi degan xulosaga keldilar. Biroq tajribali bu amirlar bir zamonlar nihoyatda qudratli bo'lgan bu qo'shin endi ipi uzilib ketgan marjon shodasidan o'zga narsa emasligini xayollarga ham keltirishmasdi. Ular to'g'ri ish tutayotganlarga ishongan holda o'z hukmdorlarining so'nggi xohishiga xiyonat qildilar. Chunki qonuniy voris kelishini kutmay qo'shinni joydan qo'zg'attilar va bu ishlarni fath etish uchun qulay mavsum yaqinlashib kelayotganligi sababli ortiq kutib bo'lmasligi bilan izohladilar. Bu ishni amalga oshirish uchun ular malikalar yonida bo'lgan 11 yoshli shahzoda Ibrohimga bobosining jangovar do'mbirasi va kumush ajdarho tasviri tushirilgan qora tug'ni tutqazdilar hamda butun qo'shin bilan birgalikda unga toji taxt egasiga ko'rsatiladigan izzat hurmatni ko'rsatdilar. Ularning fikricha Ibrohim go'yo ulug' amir tirikdek qo'shinni Toshkent tomon boshlashi hamda hukmdorlik anjomlari va oliy bosh qo'mondonlik yukini u yerda qo'shinning o'ng qanotiga rahbarlik qilib turgan o'zidan kattaroq amakivachchasi Xalil Sultonga topshirishi kerak edi. Chin ustidan zafar qozonilgach, bunga hech qanday shubha yo'q edi. Xalil o'z vazifasini Pir Muhammadga topshirar, uning Samarqand taxtiga o'tirishiga esa barcha birdek yordam berardi. O'tiror amirlari bu sodda rejani amalga oshirish yo'lida mudhish oqibatlarga olib kelgan yana ikki xatoga yo'l qo'ydilar. Ular barcha shahzodalarga bir paytning o'zida Amir Temurning o'limi va uning vasiyatnomasi bajarilishini to'xtatib turish borasida o'zlari bir to'xtamga kelgan qaror haqida xabar berdilar. Shu atrofda turganlar bundan birinchi bo'lib xabar topdilar. Ular uzoq viloyatlarni boshqarayotgan sadoqatli shahzodalarga xabar yetib borishdan oldin harakat qilib qolish imkoniyatiga ega bo'ldilar va nihoyat ular Amir Temurning jasadini maxsus tobutga solib, malikalar va kichik bir qurolli guruh hamkorligida Samarqandga jo'natdilar. Ularning birortasining xayoliga safar chog'ida yoxud Samarqandda biror bir shaddod va diyonatsiz da'vogar butun guruhni osongina qo'lga tushirib, marhumni taxt voris etib tanlagan kimsa dafn etishi ko'zda tutilgan sharqona udumdan o'z manfaati yo'lda foydalanib qolish mumkin-ku degan fikr kelmadi. Bir paytlar Damashq qarshisida jang maydonini tashlab ketgan Amir Temurning jiyani Sulton Husayn o'tiror yaqinida qo'shinning chap qanotiga rahbarlik qilib turar edi. Ro'y berayotgan voqealardan u birinchilar qatori xabar topdi. Solnomalarda ishtahasi baland va tasavvuri egri shahzoda deb ta'riflangan Sulton Husayn bir zumda fitna uyushtirib, Samarqand va toju taxtni qo'lga kiritish umidida o'zga tarafdorlar yig'a boshladi. Bir xabargir yordamida bundan voqif bo'lgan o'tiror amirlari g'azabga keldilar hamda ikki maktub bitdilar. Nomalarning biri Samarqand hokimi
Arg'un shohga yo'llangan bo'lib, unga Sulton Husaynga qarshilik ko'rsatish va o'rni kelsa qo'lga olish buyurilgan edi. Toshkentda joylashgan qo'shin o'ng qanotining sarkardasi Shahzoda Xalil Sultonga yo'llangan ikkinchi maktubda Sulton Husaynning shu niyatlari yetkazilib, zarur bo'lib qolganda amirlardan o'z yordamini darig tutmaslik so'ralgan edi. Xalil Sulton omadi kelganini angladi. Amir Temurning o'limidan, tayinlangan vorisning yo'qligidan, amirlar tomonidan vasiyatnoma amalga kirishining to'xtatib qo'yilganidan, Sulton Husayn tayyorlayotgan fitnadan hamda qo'shin orasida boshlanayotgan tushkunlikdan birinchilardan bo'lib xabar topgan Xalil Sulton vasiyatga qarshi borib, Samarqand taxtiga o'z nomzodini ko'rsatdi. Modomiki taqdir Pir Muhammadni o'zi zarur bo'lgan joydan uzoqda yo'llab taxtga o'tirishiga to'sqinlik qilayotgan ekan, u ham ulug' amir 3-chi farzandining o'g'li sifatida qonuniy vorislik huquqiga egaligini hamda bu ishni paysalga solmay tezroq hal qilish lozimligini hammaga ma'lum qildi. Zero poytaxtni Husayn muttahamning hamlasidan himoya qilmoq lozim, yo'qsa saltanat parokandalikka yuz tutishi mumkin. Xalq suymagan va jur'atsiz inson Sulton Husayn katta xavf tug'dirmasa-da o'z lashkarlari oldida Amir Temurning vorisi deya qutlangan va poytaxtga yurish qilish uchun qudratli qo'shin yig'ishga tushgan Xalil uchun turtki bo'ldi. Ko'plab amirlar va hatto Umar Shayxning o'g'illaridan biri Xalilning vaj korsonlariga unchalar ishonishmasa hamki, u agar muvaffaqiyatga erishsa, Samarqand xazinasidagi boyliklarni baham ko'rish haqidagi va'dalarga uchib, unga qo'shildilar. Pir Muhammad ham vasiyatnomadagi unga tegishli ko'rsatmalar ham unutildi. Ushbu shohmat o'yinining hal qiluvchi donasi Samarqand hokimi edi. Xalil uni ham o'z tarafiga og'dirishga harakat qildi va shu maqsadda o'z vakillarini yashirincha uning huzuriga yubordi. Vakillar unga o'z xo'jalari nomidan agar u Xalilning ko'rsatmalarini bajarsa, ulug' amir xazinasining bir qismini va yuksak martabali mansab va'da qildilar. Xalil Arg'unshohdan shahar darvozalarini undan bo'lak hech bir kishiga ochmaslikni so'ragan edi. U Amir Temurning tobutini shaharga kirgazishi, uni kuzatib kelayotganlarga esa rad javobini berishi lozim edi. Ulug' amirning rafiqalari ham shaharga kiritilishlari mumkin edi, faqat ular o'z qo'riqchilari va xizmatkorlarini shahar devorlari tashqarisida qoldirishlari darkor. Shundan so'ng shahardan pashsha ham chiqmasligi kerak. Bu reja har tomonlama to'la amalga oshirildi. Sulton Husayn shaharning darvozalari yopiq va tirqishlaridan kamonchilar ko'rinib turgan devorlarga yaqinlashishga jur'at etolmadi. Shohruxning o'g'illari Ulug'bek va Ibrohim Sultonga ham shaharga kirish man etildi. Makkor hokim buni Pir Muhammad yetib kelmagunicha shahar darvozalarini ochishga haqqi yo'qligi bilan izohladi. Uning gapiga qaraganda faqat Pir Muhammadgagina vasiyatnomada shunday katta izzat ko'rsatilgan edi. Bu yerda fitna yashiringanligini his qilgan ikki shahzoda o'z lashkarlari bilan Buxoroga yo'l oldilar. Bu arada Amir Temurning jasadi shaharga kiritilib, kelajakda xilxona qilishga mo'ljallanayotgan Muhammad Sulton masjidiga qo'yildi. Birozdan so'ng sochlari yoyilgan, ko'zlari to'la yosh, motam kiyimidagi malikalar kelib, ulug' amir tobuti yonida o'z qayg'ularini namoyish eta boshladilar. Shahar mehnatkashlarining katta qismi do'konlarini yopib, bozorlarni tark etib, birdaniga malikalarning dardlariga sherik bo'lib, to'at ibodat qilib ko'z yoshlarini to'kdilar. Shu yo'l bilan Samarqand ahli ulug' amir xotirasiga undan sovg'a salom va boyliklar olib turgan amiru akobirlarga qaraganda sodiqroq ekanliklarini isbot etdilar. 29. bo'lim. 1405 yil 18 martda Xalil kamsonli qo'shini bilan shahar darvozalari qarshisida paydo bo'ldi. Bir qator amirlar uning safini tark etgan edi. Ularning ayrimlari Sofqironning so'nggi irodasiga xiyonat qilganliklari uchun afsuslangan bo'lsalar, ayrimlarning ular ko'pchilikni tashkil etishardi. Bu yigitning saltanat shoh sipalari tomon shiddat bilan odimlashi uzoqqa bormasligiga ishonchlari komil edi.
qonuniy taxt vorisiga xiyonat qilib, Samarqand hokimi darvozalarini ochdi va Xalilga shahar hamda hukmdor qal'asi darvozalari kalitlarini topshirdi. Bir necha kundan so'ng Xalil taxtga o'tirdi. Uni o'z tarafdorlari va Samarqand buzuqlari qizg'in olqishladilar. U taxtda o'tirib, amirlar, yuqori martabali amaldorlar va Temuriylar oilasi ayrim a'zolarining o'ziga sodiqligi haqida qasamiyotlarini qabul qildi. Va shundan so'ng solnomalarda yozilishicha, butun Osiyoning xazinalar jamlangan qal'aning chuqur yertolalarini aylanib chiqdi. U oltin va kumush yombilarini ko'zdan kechirib, barcha mamlakatlarning tangalari to'la qoplarga qoqilib, Xitoy shohsi va qimmatbaho Eroni gilamlarini toptab, yoqut, olmos, zumrad, feruza va javohirlar to'la omborlar oldiga yetganda, boyliklardan boshi osmonga yetdi va o'z qarshisida barcha xohishlarni amalga oshirish manbalari va kuch-qudratining garovlarini ko'rgandek bo'ldi. O'z zafarini munosib yakunlash uchun u bobosining dafn marosimini tantanali ravishda tashkil etishi darkor edi. Bu esa uni Turkiy va Mo'g'ul fuqarolari nazarida samolar qo'llagan taxt vorisi sifatida ko'rsatishga xizmat qilardi. Qimmatbaho qora yog'ochdan yasalgan tobut oldida ketayotgan Xalilning yonidan shahzodalar, amirlar, urug'boshilar joy olgan bo'lib, mullalar Qur'on tilovat qilishar, beva bechoralarga sadaqa ulashlar edi. Xalil sulton xilxonaning hali oxori ketmagan katta xonasida tashkil qilingan ma'rakani boshqardi. Sohibqironning buyuk xizmatlarini ta'kidlab, dinga e'tiqodi baland bo'lganligini eslatdi. Shahzodaning amriga binoan zoti sharif Said Barakaning xoki solingan tobutni keltirdilar va ulug' amirning irodasiga binoan uning bosh tarafiga dafn etdilar. Muhammad sultonning jasadi bobosining yoniga qo'yildi. Shundan so'ng u xilxona devorlarini qimmatbaho qurollar va tilla suvi yurtilgan qog'ozlar bilan bezashni, oyoq ostidagi marmar saxnga ajoyib gilamlar to'shashni buyurdi. Oqshom cho'kkach, Xalil Mo'g'ul an'analariga muvofiq Amir Temurning katta jangovar do'mbirasini keltirishlarini amr qildi. Keksa bir jangchi uni uzoq muddat g'amgin gumburlatib turdi. Keyin do'mbirani ming bo'laklarga bo'lib shamolga uchirdilar. Samarqand va uning boyliklarining yagona egasi bo'lib olgan Xalil chindan ham g'alabaga erishdim deb o'ylashi mumkin edi. U saltanatning viloyatlari, ularning shahzodalari, amirlari va lashkarlari ko'p o'tmay o'zini Amir Temurning vorisi deb tan olishlarini o'ylab sarmast edi. Biroq 3 yildan so'ng u taxtdan ajralib, saltanatning inqiroziga sabab bo'ldi. Butun insoniyat tarixida ro'y bergan buyuk davlatlar tanazzulida u kabi dilbar shahzodalarning salbiy rol o'ynagani kamdan kam kuzatilgan. Zamondoshi Ibn Arab shohning ta'riflashicha, u xushxulqli, xushbichim va chiroyli, liboslari va qurol-yarog'lari havas qilgudek ozoda, majlislarda xushsuxan va muloyim, saxiy va ayni gullagan yoshdagi olijanob shahzoda bo'lgan. U saxiyligi va olijanobligi tufayli odamlarning ko'nglini tez topar, biroq yengil tabiatligi sababli jiddiy odamlar undan yuz o'girishardi. Nihoyat, sharmanda bo'lgan akobirlar yangi hukmdorning fikri yodini Amir Temur barpo etgan saltanatni saqlab qolish emas, balki shod mulkka bo'lgan kuchli ehtiroz band etganini anglab yetdilar. Shod mulk Amir Hoji Sayfiddinning xotini bo'lib, Xalil uni olib qochib ketgan va bobosining roziligisiz nikohlatib olgan edi. Bundan xabar topgan Amir Temur ayolni zindon band qilgan hamda Chin yurishidan qaytib kelgach, uning tanasini boshdan judo qilishga so'z bergan edi. Taxtga o'tirgach, Xalil o'zining bu ayolga bo'lgan munosabatini hammaga oshkor qildi va uni malika etib tayinladi. Ibn Arab shoh bu juft haqida quyidagicha yozadi. Ikkovlari go'yo bir jismni tashkil etardilar. Uning ishqi Xalilni butunlay qamrab olib, aqldan ozdirdi. Zafarnoma mualliflari ham bu fikrni tasdiqlaydilar. Podshoh bo'lganda farog'at bila aning, bila ay shu ishrat qilur edi va aning sehridan aslo chiqmas erdi va har nekim ul maslahat ko'rsa erdi, o'shandoq qilur erdi.
va o'z ixtiyorini anga berdi va insof elikni ochib andoq xazinani oz fursatda talaf qildi. Bu harakatdan barcha cherik va raiat andin ko'ngil uzib aning bilan yomon bo'ldilar. Ulug' amirning jazosidan tasodifan omon qolgan shod mulk telba ayol bo'lib, o'zining Xalil bilan bo'lgan munosabatini Amir Temurga mulozimlar yetkazgan deb hisoblar va ulardan qo'ldan kelganicha o'ch olardi. Buning oqibati nimalarga olib borishi esa uni aslo qiziqtirmas edi. Shod mulk eriga o'ta salbiy ta'sir ko'rsatdi. U eski xizmatkorlari bo'lmish, tarbiyasiz va shubhali shaxslarni saroyga olib kirdi. Ularga boylik va yuqori mansablarni ulashib berdi. Bu esa amirlarni qattiq ranjitdi. Xalil tufayli bu ishyoqmas va tasqara bir xizmatkorini vazir lavozimiga qo'ydirdi. Bu kishi noiblarni ishga tayinlab, ishdan olardi. Saltanat mablag'larni o'z xohishiga ko'ra ishlatardi. Mashvaratlarda uzundan uzoq va qiynalib nutq so'zlardi. Ibn Arab shohning guvohlik berishicha, bu holat amirlarning g'azabini qo'zg'ar, shallaqiga esa olam-olam quvonch keltirardi. Xotinining beadabliklariga qaramay, Xalil sulton yana bir muncha muddat ajoyib zafarlar quchdi. Bunda unga telba omad qo'l keldi. Shu tariqa u siyosat sahnasidan amakivachchasi Sulton Husoyni yo'qotgach, Samarqanddan jamlangan qudratli qo'shin bilan orani ochiq qilishga bel bog'lab, Qandahordan yo'lga chiqqan Pir Muhammadga qarshi jangga kirdi. O'ta shafqatsiz muharibada uning qo'shini amakivachchasining lashkarlarini yirtishlatdi. Pir Muhammad esa Afg'onistonga qochib ketdi. Xalil o'z poytaxtiga Muzaffarona kirib keldi, biroq quvonchi uzoqqa bormadi. Uning yo'qligida qator amirlar Shohruh tarafiga o'tib ketgan edi. Shu qulay fursatdan foydalanib, Xalil va Shodmulk lashkarlarni o'zlariga yanada qattiqroq bog'lab olishga qaror qilishdi va shu maqsadda Amir Temur xazinalarining eshiklarini zobit va askarlarga lang ochib qo'yishdi. Bu o'ylamay qilingan nodon harakat parokandalikni boshlab berdi. Go'yo Pandora qutisidan chiqqandek butun Samarqand oltinga ko'mildi. Natijada shaharga ochlik, xiyonat, jinoyatchilik va qahr-g'azab yoyildi. Dastlabki kunlar shoh va malika katta qoplardagi qimmatbaho toshlar, tilla va kumush tangalarni askarlar ustidan sochib, ko'ngilxushlik qildilar. Qoplar bo'shab qolsa, xizmatkorlar ularni xazinalar saqlanadigan yerto'ladan yana qaytadan to'ldirib chiqardilar. Ko'p o'tmay bu o'yin er-xotinni zeriktirdi va ularning o'rnini saroy ayonlari egalladilar. Bu ko'zi ko'rib quloq eshitmagan isrofgarchilik bir necha hafta davom etdi. Xazinaning keti ko'rinmasdi. Bu afsonaviy isrofgarchilik solnomalarda afsus nadomat bilan tilga olinadi. Bu qimmatbaho toshlar, tangalar, nodir matolar, kamarlar, bebaho idishlar, taqinchoqlar, qurol aslahalar, zirak uzuklar, chodirlar, saropardalar, taxtlardan iborat cheksiz hisobsiz boylik edi. Bir necha asrlardan beri Osiyo hukmdorlari yiqqan xazinalar, Eron va Turon mamlakatlari shoh va shahzodalardan tortib olingan pul va mol-mulklar edi. Bu butun Osiyo mamlakatlari Amir Temurga to'lab turgan 36 yillik xiroj va o'lpon edi. Tilla tangalarni shoshma-shosharlik bilan ulkan tarozilarda tortib ulasha boshladilar. Bundan ham qoniqmay ularni xuddi bug'doy ulashgandek qoplab tarqatishga tushdilar. Tilla tangalar to'la qoplarni orqalab ketayotganlarni xirmondan bug'doy olib ketayotgan dehqonlarga qiyos qilish mumkin edi. Bundan oddiy xalq hayratga tushdi. Ey Xudo, bu boyliklarni yiqqan qayda-yu kim ularni isrof qilmoqda? Lashkarlar bu boyliklardan to'ygach, xazinaning qolgan oddiy olomon ustiga sochildi. Bunga javoban yashasin shohimiz Xalil Sulton degan olqishlar yangradi. Xalil Sulton yana bir muddat shon-shuhratga ko'milib yashadi. Zero intiqom umidida yonib yurgan Pir Muhammad yangi bir qo'shin to'plab Samarqand ustiga yurish qildi va bu safar ham mag'lubiyatga uchradi. Qandahorga qaytgan omadsiz Pir Muhammad o'z vaziri tomonidan xiyonatkorona o'ldirildi. Saltanatning uning barcha xazinalari va lashkarlarining egasi bo'lish nasib etmagan qonuniy taxt vorisining qismati ana shunday ayanchli tugadi.
Muzaffar Xalil Samarqandga qaytib kelganida ahvol nihoyatda og'ir edi. U o'ta saxiylik bilan ulashgan oltin o'z qilmishini qilib, jamiyatni buzib bo'lgan edi. Ibn Arab shohning hikoya qilishicha, aholining katta qismi shaharni tashlab keta boshladi. Xususan, boyib qolgan ajnabiylar o'z ona vatanlari tomon yo'llandilar. Hamma turli tomonlarga, mag'rib va mashriqqa tarqalib keta boshladi. Zero oziq-ovqatlarning taqchilligi va qimmatligi shaharda yashashni qiyinlashtirib qo'ydi. Pulning qadri tushib ketdi deya qo'shimcha qiladi Ibn Arab shoh. Pulning qadrsizlanishi shu darajaga yetib bordiki, bir qop bug'doyning narxi bir necha qop tilla tanga yoki qimmatbaho toshga teng bo'ldi. Ko'p o'tmay faqat oziq-ovqat mollarini ayirboshlashga o'tildi. Bu esa shaharda ko'plab kasblarning yopilishiga va hayotning butunlay to'xtashiga olib keldi. Bir-birlarining ishqidan mast Xalil Sulton va Shodmulk bu orada achchiq haqiqatdan qochib, kayfu safo surishar, biri ikkinchisidan dabdabali ziyofatlar uyushtirib, ularga Samarqandning boyvachcha yoshlarini taklif qilishardi. Oshiq-moshiq o'z boshlariga xavf solib turgan to'fonni ko'rishni ham istashmas edi. Bu voqealarning barchasiga shu ayol sabab bo'ldi va u Xalil Sultonning hukmdorlik davri vayronalarini o'zi bilan olib keldi. Taxt jilovini qo'lga olgan Shodmulk bir paytlar o'zini xo'rlagan malikalar va Amir Temurning kanizaklari unga xushomad qilishlarini va oyog'iga yiqilishini istagan edi. Ammo saroy dabdabalari va qoidalarga o'rganib qolgan bu ayollar Shodmulk xohishini bajarmadilar va hatto u bilan uchrashib qolganlarida uning bor-yo'qligiga ahamiyat ham bermadilar. Yangi malika makr-xila qo'llab erini ishga soldi. Natijada u malikalarni qator nomdor amirlarga turmushga chiqarishga muvaffaq bo'ldi. Shodmulk amirlar o'zlariga ko'rsatilgan iltifot uchun munosib javob qaytarishar degan umidda edi. Amir Temur yurishlarining oqsoqollari va Shohruxning yangi tarafdorlari, Sohibqironning qonuniy xotinlari va bevalari o'zlariga taklif qilinganida Xalildan yuz o'girdilar. Solnomada u jiddiy ayblanadi. Xalil o'z onalaridek hurmat qilishi lozim bo'lgan shu bechora malikalarga qilgan munosabatini hamma qoraladi. U malikalarni ularning eshiklarida xizmatkorlikka ham yaramaydigan kimsalarga zo'rlab turmushga berdi. Xalil Sulton va Shodmulkning o'zboshimchaliklariga aynan mana shu tahqirlangan malikalar chek qo'ydilar. Amir Temurning bevalari shubhasiz marhum erlari tomonidan qo'llanilgan fath etish va davlatni boshqarish usullarini unutmagan edilar. Shu sababli ham ular o'zlarining yangi xo'jalarini Xalilga qarshi fitna uyushtirishga undadilar. Xotinlardan yaxshigina ko'rsatma olgan amirlar Xalilni makr bilan Samarqanddan tashqariga olib chiqdilar va zanjirband qildilar. Hukmdorsiz qolgan Samarqandda talonchilik va parokandalik boshlandi. Ishtahasi baland amirlardan biri taxtni egallab olishga ham harakat qildi, biroq u o'z niyatiga yeta olmadi. Zero solnomada yozilishicha, o'z padarining xonadonida ro'y berayotgan diyonatsizliklarga chek qo'yishga ahd qilgan Shohruh qudratli qo'shin to'plab shahar tomon yo'lga tushgan edi. 30-chi bo'lim. Saltanatning tiklanishi va tanazzulga uchrashi. Shohruh va Ulug'bek. Ro'y bergan voqealar shu paytgacha saltanat toji taxti uchun Temuriylar oilasida bo'layotgan kurashdan o'zini chetga olib turgan Shohruhni ham o'z qo'rg'onidan, Xorasondan qo'shni viloyatlar hurmatini va o'z fuqarolarining mehrini qozongan o'lkasidan chiqishga majbur qildi. Shohruh 30 yoshlardagi saxiy va olijanob inson bo'lib, ilm ahli va hunarmandlarni o'z panohiga olgan, biroq kezi kelganda jasur jangchi va mohir sarkarda edi. Saltanat hududida ro'y berayotgan voqea hodisalar uni sulolaning haqiqiy sardori sifatida ishtirok etishini tobora talab qilardi. O'zining diniy qarashlari tufayli zo'ravonlik va kuch ishlatishni inkor etuvchi sufiylar tariqatiga a'zo bo'lsa ham, u Pir Muhammadning qotilini qidirib qo'lga olgan, amakivachchasi Pir Umarni azoblab o'ldirgan Temuriy shahzoda Iskandarni qatl ettirgan edi. Shunday qilib, Shohruh adolatni qaror toptirish uchun Samarqandga keldi.
mulkdorlar va hunarmandlar unga shahar darvozalarini keng ochib, aybdorlar bilan hamkorlik qilganlarini uning qo'liga topshirdilar va qilgan jinoyatlari va yo'l qo'ygan xatolari uchun jazolashni so'radilar. Dastlabki kunlar shahar bozorlarida jiddiy orani ochiq qilishlar bo'lib o'tdi. Hammollar baxtqaro shod mulk yashiringan hujrani topib, uning bo'yniga arqon solib ko'chaga olib chiqdilar va sazoyi qildilar. Uni g'azabnok olomon qo'lidan shohro tomonidan yuborilgan askarlar ancha kechikib qutqardilar. Xali sultonning maslahatchilari qatl etildilar. Samarqandda qolgan amirlarning ko'pchiligi Xalilning taxtni egallab olishga rahnamolik qilganlari uchun zindon band etildilar. Shaharda tartib intizom tiklangach, Shohruh tantanali ravishda otasining qabrini ziyorat qildi va qaytadan dafn marosimini uyushtirdi. Musulmon sufi sifatida mazkur dargohni ziyoratchilar va to'at ibodat uchun qulay qilish maqsadida u Xalil xilxonani to'ldirib tashlagan ortiqcha yaltiroq narsalardan xalos qildi. Shohruh o'z askarlariga Xalil tomonidan talon-taroj qilinib, amirlarning uylarida omborxona va somonxonalarda, do'konlar va hatto jarlarning tublariga yashirilgan o'sha mashhur xazinaning qolgan qutganlarini yig'dirdi. Jamlangan boyliklarni saroyning qulflari mustahkam xonalarga joylashtirdi. Afsuski, xazinaning asosiy qismi yo'qolib bo'lgan, yiroqqa qo'l yetmas o'lkalarga ketib qolgan edi. Oradan ko'p o'tmay Xalildan ham xabar keldi. Bir mo'g'ul ordasining Amir Temur avlodlariga sadoqatli bo'lgan boshlig'i uni quturgan g'animlari qo'lidan qutqarib qolgan ekan. Solnomada aytilishicha, u o'zi turgan qarorgohida ham firoqda azob chekayotgani, ayriliqning istiroblari va visol ishqida yonayotgani haqida ishqiy she'rlari bitardi. U yolg'izlikka bardosh bera olmadi va tavba tazarru qilish uchun Samarqandga amakisining huzuriga keldi. Amakisi unga muruvvat ko'rsatdi va hatto uni Samarqandning noibi etib tayinlanishiga ham bir baxya qoldi. Bundan ortiq bo'lishi mumkin emasdi, biroq u bu fikrdan qaytdi va uning o'rniga 19 bahorni ko'rgan o'g'li Ulug'bekka taxtni ishonib topshirdi. Shodmulk Xalilga qaytarildi va unga Iroq noibligi topshirildi. Baxtiyor er-xotin bu viloyatda 4 yil birga yashashdi. So'ng og'ir kasallikka uchragan Xalil olamdan o'tdi. Solnomada ta'kidlanishicha, Shodmulk ham ko'p o'tmay dunyodan ko'z yumdi. Dunyoda eng aziz odamni yo'qotganidan chuqur qayg'uga botgan ayol xanjar bilan o'z tomog'ini kesdi. Er-xotinni Rayda bir qabrga dafn etdilar. Ushbu g'ayrioddiy va ta'sirli so'nggi tadbir qaysi shoir tabiat shahzoda yoki hokimning irodasi bilan amalga oshirilganligi bizga noma'lum. 1409-yil Shohruh Samarqanddan o'z poytaxti Hirotga qaytar ekan, Ulug'bekka tinch, biroq Ulug' amirning shon-shavkatli zamonasida saltanatning boshi va qalbi bo'lgan Mavrovnahrni emas, balki befayz va kuchsiz bir o'lkani qoldirgan edi. Solnomada bobosiga naqadar qadrli bo'lgan poytaxtning tanazzuli va xarobaga aylanishida shaxsan Xalil aybdor topiladi. Xalil sulton taxtga o'tirganda Samarqand dunyodagi madaniyat ma'rifat rivojlangan eng mashhur shahar edi. Bu yerda shahzodalar va ulug' odamlar, ilm ahli va dunyodagi eng qo'li gul insonlar istiqomat qilishardi. Zero Amir Temur qo'lga kiritgan shaharlar mohir hunarmandlarining ko'pchiligi o'z o'lkalarini tashlab shu yerga kelib qolishgan. Ko'p yaxshi narsalarga to'la va harb san'atining qator ustalari maskan topgan bu nihoyatda boy shahar hech bir qarshiliksiz Xalil sultonning qo'liga o'tdi. Shahzoda 4 yil o'tar o'tmas uning barcha boyliklarini shamolga sovurdi. Xazinalarni shipshidam qildi. Shu beqiyos buyuklikni yakson qildi va shu saltanat qudratini butunlay xarobaga aylantirdi. Taqdir bu shahzodaning Shodmulk ismli ayolga bo'lgan otashnafas ishqidan unumli foydalandi. Ulug'bek tufayli Samarqand yana 40 yil tinch umr kechirdi. Biroq bu davr san'at va ilmlar ravnaqiga shu qadar katta ulush qo'shdiki, bu davrni Samarqandning oltin asri deb atay boshlashdi.
Bu oqqush raqsi edi. Hukmronligining dastlabki yillari Ulug'bekka o'z atrofidagi harbiylar katta ta'sir o'tkazganga o'xshaydi. Ularning maslahati bilan va bolaligidan xotirasida ajoyib iz qoldirgan Jahongir bobosidan o'rnak olib, shaxsan o'zi bosh bo'lgan holda ko'chmanchi elatlarga qarshi bir qator harbiy yurishlar uyushtirdi. Biroq Ulug'bek qanchalar mard va kuch-quvvatga to'la bo'lsa-da, Ulug' Fotih bobosining jangovar xislatlaridan birortasi ham unga meros bo'lib qolmagan edi. Toshkentdan Samarqandga olib boruvchi yo'l ustida Jizzax yaqinida joylashgan tor daraga, Temur darvozasi deb ham ataladi. Kiraverishdagi qoyaga o'yib bitilgan quyidagi yozuv yaxshi saqlanib qolgan. Allohning ko'magi bilan shohlar va xalqlarni fath etuvchi Ulug' Sulton, Allohning yer yuzidagi soyasi, Alloh suygan shohlarning madadkori Ulug'bek Mo'g'ul o'lkasiga bir qator harb yurishlari uyushtirdi hamda ulardan sog' va omon qaytdi. So'nggi kamtarona so'zlardan ko'rinib turibdiki, Samarqand hukmdori o'z yurishidan muzaffarona qaytib kelmagan. Uning qator yurishlari nima bilan tugaganligi noma'lum. 1427-yili Shohruxning farmoni bilan Ulug'bek o'z lashkarlarini sahroga xo'jayinlik qiluvchi ko'chmanchi turk-mo'g'ul xalqlardan bo'lmish o'zbeklarga qarshi boshladi. Biroq bu tadbir samarqandliklar uchun ayanchli tugadi. Shohrux o'g'lining mag'lubiyatlaridan aziyat chekdi. U hatto o'g'lini Samarqand taxtidan mahrum etish xayoliga ham bordi, biroq uni avf etdi. Ulug'bekning harbiy san'at borasidagi qobiliyati asta-sekin so'nib borsa-da, uning olim sifatidagi haqiqiy va chuqur iqtidori aksincha tobora rivojlanib bormoqda edi. Ulug'bekning she'riyat, musiqa, me'morchilik, matematika va ayniqsa astronomiyaga iqtidori kuchli edi. Bu ulug' alloma va o'ziga xos ijodkor ajoyib bir to'garakka asos soladi. Atrofiga iqtidorli olimlarni yig'ib, tadqiqotchilar guruhlarini boshqaradi. Bilimdon va izlanuvchan shogirdlar tayyorlaydi. U o'z atrofidagi fikri zikri faqat jang va jadallardan iborat harbiylarga hamda Qur'oni Karimni mutolaa qilishdan o'zga har qanday aqliy faoliyat gunohdan iborat deguvchi diniy guruh a'zolariga qarshi unsiz va shafqatsiz kurashdi. Ulug'bek ustalik va g'ayrat bilan olib borgan bu tadbir har ikki guruhning ham noroziliklariga sabab bo'ldi. Uni yo'qotish maqsadida bir necha bor fitnalar uyushtirildi. Urushqoq harbiylar yo'qotilib, mutaassib ulamolarning ovozlari o'chirilgach, sulton o'z atrofiga shoirlar, san'atkorlar va olimlarni jamlab, rejalashtirgan ishlarni amalga oshirishga kirishdi. Mashhur bobosi kabi buyuk bunyodkor bo'lgan Ulug'bek Samarqand va Buxoroda g'aroyib bog'lar va saroylar barpo qildi. U dunyodagi eng katta gumbazli xonaqoh bunyod ettirdi. Devorlariga turfa ranglardagi taroshlangan toshlar qoplangan ajoyib hammomlar qurdirdi. Butunlay yaltiroq yog'ochdan yasalgan Xitoy rasmlari bilan bezatilgan masjid, aniq fanlar ham o'rgatiladigan madrasalar barpo etildi. Madrasalar darvozasining peshtoqiga hadisi sharifdan olingan quyidagi shiorni ildirib qo'ydi. Ilm olmoq har bir musim va musimaning burchidir. Ulug'bek Amir Temurning abadiy oromgohi Go'ri Amir maqbarasining kam ko'stini did bilan to'ldirdi. Kichik o'g'liga Shohizinda qabristoniga kiraverishga mustahkam darvoza qurdirishni yukladi. Mashhur Samarqand rasadxonasini qurib bitkazgach, rasadxona joylashgan tepalik atrofida bog' barpo qildi. Bog' maydon deb nom olgan bu chamanda ajoyib 40 ustunli saroy va minorasi chin-chinnisidan tiklangan afsonaviy ayvon qurdirdi. Ulug'bek zamonasida olimlar eng yuksak lavozimlarga ko'tarildilar. Munosib odamlar munosib mansablarga qo'yildilar deb yozadi o'sha zamona muarrixi Davlat Shoh. Ulug'bek bedor o'tkazilgan tunlarda pishgan olimga aslo o'xshamasdi. U nafosat shaydosi va hayot nafasi ufurib turgan san'at asarlarining oshig'i bo'lmish Avropa uyg'onish davri shahzodalariga o'xshab ketardi.
boshqalarga o'xshamagan bu hukmdor musiqa bastalardi va uni barobarida juda nafis ijro etardi. Uning xotirasi nihoyatda o'tkir edi. Bir guvohning quyidagi latifasi buni yaqqol tasdiqlaydi. Ulug'bek mohir sayyod bo'lib, o'zi ovlagan jonivorlar, ularning tur va xillari, ov sanasi va tafsilotlari bitiladigan bir daftar tutgan edi. Kunlardan bir kuni kimdir shu qalin daftarni yo'qotib qo'yibdi. Ulug'bek uni jazolash o'rniga mirzalarini chaqirtirib, yo'qolgan daftar mazmunini yoddan aytib turib qayta tiklabdi. Biroq bir necha kundan keyin yo'qotilgan daftarni topib oladilar va ikkisini qiyoslab ko'radilar. Ularning orasida atigi 2-3 ta arzimas farq chiqadi. U Qur'oni Karimni 7 qiroat turi bo'yicha yoddan o'qir, ko'p yillar oldin atigi bir qiyo boqqan kimsasini bir ko'rishdayoq tanib olardi. U ajoyib qalam sohibi ham edi. Aytishlaricha, u Chingizxon farzandlarining saltanatlari haqida kattagina tarixiy asar ham bitgan ekan. Uning fors tilida so'zlashib turib, osongina turk yoki arab tiliga o'tib ketganini ko'rib, odamlarning havasi kelardi. Biroq sulton riyoziyotchilar, falakiyotshunos va faylasuflarga alohida hurmat ehtirom ko'rsatardi. Ulug'bek ularni tez-tez qabul qilar, ularga nafaqalar belgilar, harbiy amaldorlarning xurjunlaridan va mutaassib ulamolarning tayziqlaridan doimo himoya qilardi. Samarqand olimlarining samo jismlari haqidagi bilimlarini rivojlantirish uchun Ulug'bek shu jismlarni kuzatish asboblari va aniq o'lchash imkoniyatlariga ega bo'lgan butunlay yangi qurilma yasash lozimligini angladi. Sulton va uning texnikaviy maslahatchilari ko'p yillar mobaynida uning loyihasini tayyorladilar va nihoyat 1428-yili bu qurilmani bunyod etish to'g'risida hukmdorning farmoni e'lon qilindi. 1908-yili Vyatkin degan kamtargina o'ris arxeologi Ko'hak tepaligining ustida ulkan rasadxonaning qoldiqlarini topdi. Bu shubhasiz 15-asrda 7 mo'jizaning biri deb hisoblangan va Samarqand munajjimlari o'z qimmatli kashfiyotlarini yaratgan Ulug'bek astronomik rasadxonasining vayronalari edi. Arxeologik tadqiqotlar natijasida rasadxonaning saqlanib qolgan yer osti qismining loyihasi qayta tiklandi. 3 qavatdan iborat silindrik shakldagi asosiy bino esa bog' tepasidan 45 metr balandlikka ko'tarilgan edi. Bino tashqarisiga g'aroyib koshinlar bilan ishlov berilgan bo'lib, ichkarisida aniq asboblar laboratoriyasi, tadqiqotxonalar kabi qator katta-kichik xonalar joylashgan edi. Binoni o'z ko'zi bilan ko'rgan Abdurazzoq Samarqandiy uni quyidagicha ta'riflaydi. Devorlarda osmon sferalari darajalarda va daraja bo'linmalarida tasvirlangan aniq yulduzlar ko'rsatilgan edi. Kurrai zaminning jug'rofiy xaritasida iqlim mintaqalari, tog'lar, sahrolar va ummonlar aniq ko'rsatilgan edi. Bularning barchasi nafis ranglarda bo'yoq berilgan rasmlar va bag'oyat go'zal geometrik figuralarda aks ettirilgan edi. Rasadxonaning biz bugun tayanch qurilmasi deb ataydigan asosiy qismi yoy shaklidagi ulkan sekstant bo'lib, uning botiq markazi chuqurida joylashgan uzunligi 60 metrdan ortiq silliq marmar toshlardan yasalgan poydevori darajalar graduslarga bo'lingan edi. Bu ulkan sekstantning mayatnigi kichik bir aravachadan iborat bo'lib, kuzatuvchilar uni marmar poydevor ustidagi erkin harakatini belgilab borishardi. Aravacha maxsus jallagichlar majmuasi yordamida tanlangan yulduzning holatini aniqlar va uning ufqqa nisbatan tutgan burchagini ko'rsatardi. Sekstant janubdan shimolga qarab meridian chizig'i ustida o'ta aniq joylashtirilganligidan zamonaviy astronomlar ham hayratga tushdilar. Ulug'bek va uning hamkasblari aynan mana shu mukammal rasadxonada kuzatuvlar olib borib, astronomik jadvallarni tuzishga muvaffaq bo'ldilar. Hozirgi kunda bir muncha unutilgan Ziji Jadidi Koragoni, Koragon fors tilida xonning kuyovi degan ma'noni anglatadi, deb ham ataluvchi bu jadval 17-asrda Yevropada juda mashhur edi. O'sha davr gollandiyalik ustalar gravyuralarda Ulug'bek Uraniyning o'ng tomonida
Толмейдан Течоб Рахскача болген ең машхур фалакиотчылар орасыда тасвирланган. Оша пайтларда Самарканд фалакиотчыларының бу монументал асары дүниадагы сама жисымлары каталогларының ең мукаммалы деп хисабланган. Бу жадвалар ота юқары малакали мутахассисларның узак ва машаккатли мехнатлары натижасыда яратылышы мүмкін еді. Зира уларда сама жисымлары толык циклларның кузатуу натижалары берілген. Бір гына Сатурнның озы масалан, куяш атрофыны 30 елда бір марта толык айланып чыкады. Бундан ташқары жадварларда барча астрономик тақвимлар бойча алып барылген мукаммал тадқиқатлар, сайёралар харакаты тоғрысындагы яңгы маалыматлар хамда уларны аныклаш усуллары хақыда чүнтүрүшлер берілген, бу усуллардан айрымлары кузатуулар жарайонида колланылган еді. 31-чи бөлім. Ulug'bek 30 yildan ortiq shu olimlar guruhiga rahbarlik qildi va tadqiqotlarda bevosita ishtirok etdi. Astronomik raqamlar va shartli belgilar bilan to'ldirilgan sahifalarning soni yildan yilga ortar, sultonning do'stlari va hamkasblarining safi tobora siyraklashib borardi. Birinchi bo'lib Ulug'bek o'zining ustoz deb hisoblagan Qozizoda Rumiy olamdan o'tdi. Uning ketidan buyuk riyoziyotchi G'iyosiddin Koshi va boshqa allomaning yulduzlari so'ndi. Ulug'bek astronomik jadvallarni o'zining eng yosh shogirdi, mashhur falakiyotchi Ali Qushchi bilan nihoyasiga yetkazdi. Shohruh 1447 yil 2 mart kuni qisqa muddatli kasallikdan so'ng olamdan o'tdi. Bu judolik Ulug'bekka juda qattiq ta'sir qildi va u bir necha oy saltanat yumushlariga qo'l urmadi. Uning bu tushkunligidan boshqa Temuriy shahzodalar taxtni qo'lga kiritish uchun foydalandilar. O'z oilasi a'zolarining iltimoslariga quloq solgan sulton katta qo'shinga bosh bo'lib isyonkorlarga qarshi kurashish uchun Samarqanddan chiqib ketdi. Ammo bo'lar ish bo'lgan edi. Ulug'bek muvaffaqiyatsiz yurishlar bilan band bir paytda saltanat poytaxtida unga qarshi fitna uyushtirildi. Bundan foydalangan ko'chmanchi o'zbeklar Samarqandga hujum qildilar. Ular yozgi saroyni talon-taroj, qimmatbaho miniatyuralar majmuasini vayron qildilar va chin-chinnisidan bezak berilgan ayvonni buzdilar. Ulug'bekning hayoti va o'limini yulduzlar belgilab berdi. U dunyoga kelgan kuni qurilgan tole-nomada uning taxtga o'tirishi va ilm sohasida katta muvaffaqiyatlarga erishishi bashorat qilingan edi. Bashoratlar amalga oshdi. Ulug'bek ilmi nujumga ham qiziqar edi. Uning jadvallarida bu fanga ham alohida bob ajratilgan. Shu o'rinda g'aroyib bir voqeani tilga olmay bo'lmaydi. Sulton o'z shaxsiy tole-nomasini tuzib, hayratdan yoqa ushlaydi. Unda u o'z o'g'li tomonidan o'ldirilishi bashorat qilingan edi. Bu mudhish bashorat tinchlik bermagan Ulug'bek to'ng'ich o'g'li Abdulatifga ishonchsizlik bilan qarab, uni o'zidan uzoqlashtirishga harakat qilgan. Shu sababli unga tegishli imtiyozlar va mukofotlarni keyincha o'g'li Abdulazizga bergan bo'lsa ajabmas. Imonsiz da'vogarlar tomonidan qo'llab-quvvatlangan mutaassib ulamolar tabiatan qiziqqon va bag'ritosh Abdulatifning alami va hasadidan unumli foydalandilar va uni padarkushlikka undadilar. Sultonning tinchliksevar siyosatdan norozi turli urushqoq unsurlar bilan kuchaytirilgan qo'shinga qo'mondonlik qilgan Abdulatif otasining lashkarlarini Samarqand qarshisida yer bilan yakson qildi. Mag'lub bo'lgan Ulug'bek o'g'lining qarshisida hozir bo'ldi. Farzand esa otasi islomning muqaddas maskanlarini ziyorat etib kelib, tavba tazarru qilsagina afu etishini ma'lum qildi. Bu bir xila edi xolos. Zero Abdulatif Ulug'bekdan o'ch olishni diliga tugib yurgan Abbos ismli Eroniy zobitiga padar buzurgvorni o'ldirishga ruxsat bergan edi. Qotillik bir necha kundan so'ng amalga oshirildi. Baxtqaro sulton o'zini Makkaga kuzatib boradigan karvonni kutib turgan bir paytda bir guruh askar unga tashlandi. Sudrab Abbosning oldiga olib keldilar. Abbos esa bir zarb bilan uning boshini tanasidan judo qildi. Bu voqea 1449 yil 27 oktyabrda ro'y berdi. Ulug'bek o'z bobosining yonginasiga Go'ri amirning maftunkor gumbazi ostiga dafn etildi. Uning qabr toshiga bitilgan quyidagi yozuvni hozirgi kunda ham o'qish mumkin. Padarkush Abdulatifga la'natlar bo'lsin.
Ulug'bek olamdan o'tgach Abdulatif tayinlangan hokim olimlar va shoirlarni quvg'in ostiga oldi. Ular shoshilinch ravishda shaharni tark etdilar. Rasadxona asta-sekin xarobaga aylandi, biroq Samarqand falakkiyotchilarining buyuk asari Ziji Jadidi Koragoni Ulug'bekning so'nggi shogirdi va do'sti Ali Qushchi tomonidan saqlab qolindi. U o'z jonini xatarga qo'yib, asarni Istanbulga olib bordi. Turkiya sultoni Mehmet II uni chop ettirdi. Shohrux ba'zan diplomatiyani ishga solib, ba'zan kuch ishlatib, o'z otasi saltanatining kattagina qismini qayta tiklashga muvaffaq bo'lgan edi. U o'zi 50 yil hukmdorlik qilgan Xorasonga Mazandaronni, Kaspiy dengizining janubi, Mavrounnahr va uning poytaxti Samarqandni, Sherozu Isfahon bilan birga Forsni va Kermon, Eronning janubini qo'shib olgan edi. Biroq Tabrizni qo'lga kiritgan Qoraquyunlu Turkman xonligi ustiga 2 bor zafarli yurish qilganiga qaramay u Ozarbayjon va Iroq arabni saqlab qola olmadi. U Mavrounnahrning shimoliy shaharlarga bosqinchilik qila boshlagan Mo'g'uliston ko'chmanchilarining adabini berish maqsadida o'g'li Ulug'bekni ham yo'lga otlantirgan edi. Aslini olganda Shohruh tinchlik sevar inson. Harbiy shon-shuhrat emas, she'riyat, san'at va ilm-fanning shaydosi edi. Qora Yusufning turkmanlariga qarshi kurashda akasi Mironshohning halok bo'lishi aynan shu Qora Yusuf tomonidan Bag'dod sultoni Ahmad Jaloirning o'ldirilishi va shu yo'l bilan Temuriylarga dushman bo'lgan G'arbiy Eron va Iroqni o'z ichiga olgan podshohlikni qo'lga kiritish kabi fojiaviy voqealar Shohruxni o'z qo'shiniga bosh bo'lib Hirotdan yo'lga chiqishga majbur qilardi. Zaruriyatlar qo'l kelib, u jangohlardan g'olib chiqa olishini va qo'shinlarining hurmat-e'tiborini qozona olishini isbot etdi. Shu munosabat bilan u forscha bir g'azal bitgan bo'lib, quyidagi misralar shubhasiz otasini ham bag'oyat shod etgan bo'lardi. Jangchi jangga qon olov ichiga otiladi. Jarohatlanib tulporining yoliga osiladi. G'animdan shafqat talab qilgan erkak erkakmi? Uning boshiga itning kunlari yog'iladi. Ammo Shohruh oralarida hatto Temuriylar ham bo'lmish qator hasadgo'y va urushqoq hukmdorlarning nishoniga aylangan Markaziy Osiyoga nisbatan o'z xohishlarini imkoniyatlariga moslashtirib harakat qildi. U G'arbiy Eron va Bag'dodni bosib olishdan voz kechib aqlli ish qildi. O'z davlati sarhadlarini daxlsiz qolishiga erishdi va hayotini aqliy faoliyatga hamda diniy mashg'ulotlarga bag'ishladi. U Chin va Hind imperiyalarini fath etish niyatidan qaytib, u yerlarga san'at va ilm-fan rivojiga katta hissa qo'shgan diplomatik va madaniy vakillar yo'lladi. Klavixo qatnashgan yig'inda Amir Temur tomonidan taqirlangan keksa Chin elchisi ham uning saroyidan munosib o'rin oldi. Endi bu muhtaram zotga dushmanlik ko'zi bilan qaramay, u bilan tijorat masalalari muhokama qilinadigan bo'ldi. Ziyoli xomi va kitob shaydosi Shohruh Hirotda ovozasi butun Osiyon tutgan ulkan kutubxona tashkil etdi. Bu bilan kitob saroyi deb nom olgan g'aroyib bir majmuani barpo etdi kim to'plangan ajoyib xattotlar, rassomlar, miniatyurachilar, muqovachilar turli sohalarga oid asarlarni ko'chirib, bezab, kitob holiga keltirib kutubxonani boyitdilar. Shohruhning yana bir xislati shundaki, u Temuriylardan bo'lishiga qaramay, bir umr Hirotni Samarqanddan afzal ko'rdi. O'z navbatda Ulug'bek ham Samarqandda akademiya tashkil qildi. Ziyolilarni qo'llab-quvvatlab, bir-biridan ajoyib imoratlar bunyod ettirdi. Shunday qilib, tarixdagi eng buyuk jahongirlardan birining nasabida birinchi va ikkinchi avloddan so'ng ajoyib shoir va falakshunos olim dunyoga keldi. Shohruh bilan Ulug'bekka shuhrat keltirgan eng buyuk xizmatlari ularning asrlar osha mashhur bo'lib Temuriylar davri uyg'onish madaniyati deb nom olgan madaniyatga asos solganlari bo'ldi. Uning ta'siri va turtkisi o'laroq Markaziy Osiyoda yangidan-yangi madaniyat o'choqlari paydo bo'ldi va rivojlana bordi. Shohruhning 1447-yilda Ulug'bekning 1449-yilda olamdan o'tishlari Amir Temur Samarqand atrofida barpo etgan sarhadsiz saltanat tanazzulini tezlashtirdi.
1452-yili Samarqand taxtiga o'tirgan Abu Said opa bobolar saltanatini qayta tiklashga uringan so'nggi Temuriy bo'ldi. Bu shijoatli hukmdor iloji yo'q yumushga qo'l urdi. Dastlab hammasi xamirdan qil sug'urgandek silliq kechdi, biroq oradan 17 yil o'tib, ish butunlay barbod bo'ldi. U o'z hukmdorligini shimoliy ko'chmanchi urug'larga qarshi kurashdan boshladi. 1457-yili u Xorasonni qayta qo'lga kiritdi va Hirotga kirib keldi. U Mo'g'uliston urug'larga qarshi yana qayta jang qildi va Qoraquyunlug xonligi lashkarlarini uloqtirib tashlashga muvaffaq bo'ldi. U Mavaronnahr va Xorasonni qat'iy egallab turganiga qaramay, Qoraquyunlug va Oqquyunlug raqib xonliklar olib borayotgan ashaddiy birodar kuchlikdan foydalanib, g'arbiy Eronni egallab olishga urindi. Dastlab u zafar quchdi, biroq o'z qo'shini bilan qahraton qish tuzog'iga tushdi va Oqquyunli xonligi hukmdori Uzun Hasandan yengildi. 1469-yil 17 fevral kuni Abu Said qatl etildi. G'animi Qora Yusufni ham mahv etgan Uzun Hasan Eron va Iroqning mutloq hokimiga aylandi. Samarqand Temuriylari yana bir muncha muddat tobora kichrayib borayotgan Mavaronnahrga hokimlik qildilar. Ular xavf-xatar qarshisida bir-birlari bilan jipslashish o'rniga birodar kuchlik bilan mashg'ul bo'ldilar. Ularning o'zaro urushlari Sirdaryoning o'ng qirg'oqlarida biron boyroq o'lkani zabt etish niyatida yurgan Shayboniylar e'tiborini jalb qildi. Markaziy Osiyoda Amir Temur avlodlari yo'qolib borayotgan bir paytda Toshkentning sharqida joylashgan kichik bir Andijon qasabasida kelajakda Sohibqiron bobosi kabi shon-shuhratga ega bo'lguvchi yangi bir shahzoda dunyoga keldi. U keyinchalik Shayboniylar tomonidan Samarqanddan haydaladi va Hindistonda afsonaviy buyuk Mo'g'ul imperiyasiga asos solib tugab borayotgan sulolaning xalaskoriga aylandi. 32 bo'lim. Temuriy Bobur Samarqandni qo'ldan boy berib, Hindistonni egallagani haqida. Fransuz adabiyotida Babir aslida Bobur yo'lbars nomi bilan tarixga kirgan Zahiriddin Muhammad otasi Amir Temurning o'g'li Mironshohning chevarasi bo'lmish Andijon hukmdori Umar Shayxning o'rniga taxtga o'tirganida atigi 12 yoshga to'lgan edi. Oradan 2 yil o'tib, Samarqandning so'nggi Temuriy hokimi bo'lmish amakisining olamdan o'tishi oqibatida u ham taxt da'vogarlari musobaqasiga qo'shildi. Bobur toji taxt vorisiga unga tegishiga chuqur ishonar edi. Zero u otasi tomonidan Amir Temur naslining 4-chi avlod vakili edi. Osiyoda eng oliy bo'lgan bu nasab tabiiyki o'smirga o'z raqiblari qarshisida katta umid va ishonch bag'ishlardi. Ammo bu mushkul yumushni Andijon muzofotining oz sonli lashkarlari bilan amalga oshirib bo'lmasligi sababli u marhum amakisining o'g'li kattagina qo'shinga ega bo'lgan amakvachchasi Sulton Ali Mirzo bilan ittifoq tuzishga majbur bo'ldi. Birlashgan qo'shinga qo'mondonlik qilgan Bobur Samarqandni qamal qildi va qo'lga kiritdi. Afsus endi Samarqand sharq durdonasi ham, farovon va osuda maskan ham emas, aksincha qisman vayronaga aylangan, ocharchilik hukm surgan va bor yo'g'idan ayrilgan shahar edi xolos. Ammo Bobur Temuriylarning muqaddas maskani, bobosi Amir Temurni qanchalar qadrlasa, u shunchalar ardoqlaydigan bu shaharni qo'lga kiritgandan bag'oyat shod edi. U g'ayrat va saltanat mahkamalari xizmatini tiklashga va urug'lik don to'plashga kirishdi. Bobur ilk bora Samarqandni aynan mana shu tinchlik va obodonchilik ishlari bilan mashg'ul bo'lib turgan paytda qo'ldan boy berdi. Qaroqchilar o'rab olgan bir qal'ada qolgan onaizoriga yordamga otlangan Bobur shahar himoyasini amakivachchasi Sulton Ali Mirzoga topshirib ketdi. Safardan qaytgan Boburga shahar darvozalarini ochmadilar. Uning o'rniga amakvachchasining bu yerlardan tezroq qorangni o'chir degan talabi eshitildi. Askarlardan ko'pchiligi xoin xizmatiga o'tib ketganligi sababli yonida eng vafodor kishilarigina qolgan Bobur dala dashtda sargardon kezib, biror mo'jiza ro'y berishni va o'zini bu og'ir ahvoldan qutqarishni kuta boshladi.
Aynan mana shu davrda u o'zini Markaziy Osiyodagi eng buyuk turkiy tilli adib va o'z zamonasining eng bilimdon va eng rostgo'y muarrixi sifatida olamga tanitgan asari Boburnomaga qo'l urdi. Kullardan bir kuni tongda mo'jiza ham ro'y berdi, biroq u mash'um xabar olib keldi. Samarqand Shayboniy xonning qo'liga o'tgan Sulton Ali Mirzo qatl etilgan edi. Mavrovunnahrda yana ko'chmanchi urug'lar junbushga kelmoqda edilar. Shayboniy xon Samarqandda kichik bir bo'linma qoldirib, o'zi mamlakat hududida tinchlik o'rnatish uchun shahardan chiqib ketgandan xabar topgan Bobur qaltis bir reja ishlab chiqdi va uni muvaffaqiyatli amalga oshirdi. U atigi bir necha safdoshi bilan zulmat pardasi ostida shahar markaziga kirib oldi va tong otganda hayratda qolgan shayboniylarga orqadan zarba berdi. Ardoqli shahzodani tanigan shahar ahli qo'lga tushgan qurol bilan kelganda askarlarga qarshi otildi. Shayboniy xon safardan qaytganida Samarqand Bobur qo'liga o'tgan edi. Xon qal'a devorlari ustidan otilgan toshlar va aholining shodon qiyqiriqlari ostida ortga qaytishga majbur bo'ldi. Qish bo'yi Bobur o'z ixtiyoridagi oz sonli lashkarlarni mashq qildirish bilan band bo'ldi. Bahor kelishi bilan ularga bosh bo'lib, Buxoro yaqinidagi turgan o'zbek qo'shini ustiga yurish qildi. Yaxshi qurollangan va son jihatdan ustun Shayboniy xon qo'shini jangda zafar quchdi. Bobur 10 cholik fidoilar bilan ularning safini yorib o'tishga muvaffaq bo'ldi va Samarqandga qaytdi. Ertasiga dushman shaharni qurshab oldi. Shaharda oziq-ovqat taqchilligi sezilgach, aholini qamal mushkulotlardan xalos qilishni istagan Bobur Shayboniy xonga taslim bo'lajagini bildirdi. Shayboniy xon shahar darvozalaridan tantanavor kirib kelayotgan bir paytda aholi Boburni boshqa darvozadan chiqarib yubordi. Bu bilan Bobur Samarqandni ikkinchi marta qo'ldan boy bergan edi. Bobur o'zining boshini keltirgan odamga katta pul va'da qilgan Shayboniy xon ta'qibidan qochib, bir yil tog'lik qirg'izlar huzurida boshpana topdi. Mavrovunnahrda uning uchun birorta ham xatarsiz maskan qolmaganligi sababli Bobur Hirot sultoni Husayn Bayqarodan boshpana so'rashga qaror qildi. 1504 yil iyunida bir necha sodiq safdoshlari hamrohligida janubga yo'l soldi va Amudaryoning narigi betiga o'tib Xorasonga kirishni reja qildi. Unga hamrohlik qilgan kichik karvon Boburnomada shunday tasvirlangan: Ulug' kichik meni umidvorlik bilan irashib yuraydurganlar 200 dan ko'prak, 300 dan ozroq bo'lgan edi. Askar yayoq va iliklarida tayoq va oyoqlarida choruq va egnilarida chopon erdi. Usrat bu martabada edim kim, bizning orada 2 chodir edi. Mening chodirim volidamga tikilur edi. Bu safar Bobur Hirotga yetib bora olmadi. Yo'lda unga Shayboniy xon tomonidan quvilgan 15 ming dan ziyod kishi kelib qo'shildi. Ular Boburdan o'zlariga bosh bo'lishini so'radilar. Bundan tashqari unga bir xabar yetkazdilarki, bu uning taqdirini butunlay o'zgartirib yubordi. Uzoq amakivachchalaridan biri mahalliy bir ayon tomonidan o'zi hukmdorlik qilib turgan Qobuldan quvib chiqarilgan edi. Bobur shu zahotiyoq yangi safdoshlari bilan birgalikda Qobulni xalos etish rejasini tuzdi. U yo'lini o'zgartirdi va kichik qo'shin bilan qalin qorga ochlikka bosh aylantiradigan balandlikka qaramay qor bosgan so'qmoqlar bo'ylab Hindikushdan oshib o'tdi. Shu alfozda u kutilmaganda Qobul qarshisida paydo bo'ldi. Zolim qochib qutuldi. Butun viloyat hech bir qarshiliksiz qo'lga kiritildi. Shu tariqa u Hindistonga olib boruvchi Iskandar, Antiochus, Menander, Hunlar, Mahmud G'aznaviy, Muhammad G'uriy va Amir Temur kabi fotihlar o'tgan g'oyat katta strategik ahamiyatga ega hududni qo'lga kiritdi. Biroq shunga qaramay, Boburning fikri yo'di shimolga qaratilgan edi. Chunki o'z muzaffarona yurishlarini davom ettirayotgan Shayboniy xon Xivani qo'lga kiritgan, Balxni qamalga olib, Hirotga xavf solmoqda edi. Bobur Xorasondagi amakivachchalarga yordam berish niyatida saralangan suvoriylardan iborat bir qo'shin tuzdi va Hirot tomon yo'l soldi. Biroq u yarim yo'ldan Qobulga qaytishga majbur bo'ldi. Shaharda isyon ko'tarilgan edi. Yana qaytib yo'lga chiqishga hojat qolmagan edi. Unga mash'um xabar keltirdilar. Shayboniy xon Hirotni qo'lga kiritib,
hukmdor Temuriylar oilasining barcha a'zolarini qatl ettirgan edi. Shu alfozda Bobur yakka merosxo'r va yagona Temuriy hukmdor bo'lib qoldi. U Qobilda o'zini podshoh deb e'lon qildi va Amir Temurning vorisi ekanligini, shu oliy lavozimda unga tegishli bo'lgan burchni o'tashini va huquqlardan foydalanishini ma'lum qildi. Oradan bir necha yil o'tib, 1510-yilda Mavrovnahrdagi vaziyat butunlay o'zgardi. Safaviylar sulolasining boshlig'i yaqinda Eron taxtiga o'tirgan Shoh Ismoil Shayboniylarni tormor etib, Shayboniyxonni qatl ettirdi. Safaviylar Shia mazhabi aqidalarining otashin targ'ibotchilari edilar. Ular Mavrovnahr aholisining aksariyati rioya qiladigan sunniylik aqidalarini inkor etardilar. Shoh Ismoil qo'lga kiritgan zafarlardan so'ng shialikni qabul qilmaganlar shafqatsiz jazolanardi. Biroq Shoh Ismoilning Usmonli turklarga qarshi jangga hozirlanayotganidan xabar topgan Bobur unga lashkarlarni yana qayta birlashtirishga erishgan Shayboniy xonning o'g'li va jiyaniga qarshi kurashda o'zi bilan ittifoq tuzishni taklif qildi. Taklifga binoan Shoh Ismoil Boburga Samarqandni qo'lga kiritish uchun lozim bo'lgan qurol-aslaha va askar berishi lozim edi. O'zi Usmonli turklarga qarshi jang boshlasa, Shayboniylarni to'xtatib turish imkoniyati tug'ilganiga qiziqqan Shoh Ismoil Boburning taklifini qabul qildi. Biroq Bobur o'zini uning vassali deb tan olishini va birgalikda zabt etilajak o'lkalarda shialikni tarqatishga ko'maklashishni talab qildi. Bobur sunniy musulmon bo'lishiga qaramay, bu shartni qabul qilishga majbur bo'ldi. O'zi ko'p o'tmay, amin bo'lganidek Samarqandga yana bir bor qaytish Boburga qimmatga tushadigan bo'ldi. Shoh Ismoil kechiktirmay Boburga yaxshi qurollangan tezkor qo'shin yubordi. Bobur bu qo'shinga bosh bo'lib, Shayboniylarga qarshi jangga kirdi. G'anim qirg'indan qochib, shimol dashtlariga kirib berkindi. Muzaffar qo'shin Zarafshon vohasi bilan yurib 1511-yil oktyabrda Samarqandga kirib keldi. Shahar ahli Boburni tantanali kutib oldi. Bu bilan u Temuriylar poytaxtini 3-chi bor qo'lga kiritdi. Biroq ko'p o'tmay Samarqand aholisining shodligi o'rnini taassuf egalladi. Chunki Bobur qo'shini tarkibidagi Safaviy bo'linmalari aholiga nisbatan o'zlarini beshafqat xo'jayinlar sifatida tutdilar va omma huzurida sunniy xalifalarni la'natlarga ko'mdilar. Bu ham yetmagandek ular Shoh Ismoil ko'rsatmalariga amal qilib, Boburdan Shoh Ismoilni xutbaga qo'shib o'qitishni va uning nomi bilan tanga zarb etishni talab qila boshladilar. Shaharda Boburning obro'siga putur yetdi. Vaziyat shu darajaga borib yetdiki, Shoh Ismoil yo'llagan askarlar qishni o'tkazish uchun Eronga qaytganlardan foydalangan Shayboniylar shaharga to'satdan hujum qilganida sunniy e'tiqoddagi aksariyat aholi ularga qarshi kurashda o'z hukmdoriga yordam berishdan bosh tortdi. Bobur yonida qolgan oz sonli sadoqatli lashkari bilan Shayboniylarga qarshi jang qilib Samarqandni tark etdi. Bu bilan u Samarqandni 3-chi va so'nggi bor qo'ldan boy berdi va bu shaharga qaytib kelmadi. 33-chi bo'lim. Shafqatsiz to'qnashuv Buxoro shahri yaqinida bo'lib o'tdi. Chog'roq qo'shinga ega bo'lgan Bobur mag'lub bo'ldi. U Hisor shahri qal'asiga kirib berkindi va qamalga tayyorgarlik ko'ra boshladi. Shoh Ismoil yuborgan yangi madad kuchlari hujumga o'tish imkonini berdi, biroq yangi kelganlar mamlakat aholisiga nisbatan vahshiylik bobida ilgarigilardan ham o'tib tushdilar. Erkaklar, ayollar va hatto yosh bolalarning beayb qirg'in qilinayotganidan yoqa ushlagan Bobur shoh Ismoil bilan ittifoqdan voz kechishini ma'lum qildi. Biroq u buni amalga oshirishga ulgurmadi. Zero ro'y bergan voqealar unga yo'l qo'ymadi. Buxorodan quvilgan Shayboniylar jarlik, daraxtlar va butalar bilan o'ralgan kichik bir Tojdovon nomli qishloqqa berkinib, pistirma qo'ydilar. Ularning kamonlardan otilgan o'qlar birinchi bo'lib hujum boshlagan Eroniylar saflarini to'zitib yubordi. Bobur va uning suvorilari yana Hisordan boshpana topdilar. Lashkarlari tarkibida xizmat qilayotgan Mo'g'ul yollanma askarlari vaziyatdan foydalanib, uning shaxsiy buyumlarini o'g'irladilar va uyquga ketganda o'ldirishga ham harakat qildilar. Ularning qo'ldan qochib ulgurgan Bobur yolg'iz o'zi tungi kiyimda Qunduzga, o'z tarafdorlari huzuriga yo'l oldi.
Moğul qaroqçıları bütün ölkəni talon-taroj qıldılar. Biroq qış kelgəndə nə özlərinə və nə otlarına yemək topolmay qaldılar. Həm də yangi küç yığıb qayıtıp kelgən Shayboniylar tomonidan qırğın qılındılar. Şu damdan başlayıb Shayboniylar bütün Mavraunnahr hakimigə aylandılar. Hokimi qarindoshi va vassali bo'lgan Qunduzda yangi biror mo'jizani kutib Bobur 2 yil qolib ketdi. Afsuski, na biror mo'jiza ro'y berdi va na Shoh Ismoildan madad keldi. 1514-yil Shoh Ismoil Usmonlilardan qattiq mag'lubiyatga uchraganini eshitgach, barcha umidlari puchga chiqdi. Tushkunlikka tushgan Bobur o'ziga sodiq bir necha kishi bilan 4 yillik ayriliqdan so'ng Qobilga qaytib keldi. U kichik o'lka yumushlari bilan jiddiy shug'ullana boshladi. Viloyatda tinchlik va tartib-intizom o'rnatdi. San'atkor va shoirlarni o'z himoyasiga oldi. Dehqonlarga dalda berib, hunarmandlarni qo'llab-quvvatladi. Bobur xudojo'y inson, ochiq ko'ngil, shirin suxan va mard ulfat sifatida o'z mulozimlari va askarlari orasida katta obro'-e'tibor orttirdi. O'z xotiralarini davom ettirish bilan birga u Xatti Boburiy deb nomlangan yangi alifbo kashf etdi hamda rumliklar, onadolliklardan o'rnak olib, o'z lashkarlarini yangi zamonaviy aslaha bilan qurollantirdi. Bobur uzoq yillar davomida Mavraunnahrda yangi o'zgarishlar bo'lishini kutib yashadi. Bu yaxshi niyat uni yana Samarqand taxtiga o'tkazishiga ishonardi. Umidlari puchga chiqdi. Shayboniylar xoni bu o'lkada mustahkam o'rnashib olgan, uning ko'plab urug'lari esa Amudaryo sohillarini ko'z qorachig'idek qo'riqlashar edi. Shu bois Bobur Samarqandni bir lahza unutishga qaror qildi va buyuk bobosi Amir Temur o'tgan yo'llar bo'ylab afsonaviy Hind saltanatini zabt etish niyatida yo'lga chiqdi. 42 yoshga to'lgan Bobur 1525-yil 17-noyabrda qo'shinlarini Xaybar dovonidan olib o'tdi. Hind daryosini kechib o'tish paytida Boburning miyasiga lashkarining aniq sonini aniqlash fikri keldi va bu ishni mirzalariga topshirdi. Hammasi bo'lib 12 ming kishini ro'yxatga oldilar. Shu tariqa biz ham tarixda nom taratgan saltanatlardan birini tezda ag'darib tashlagan qo'shinning aniq sonini bilishdek noyob imkoniyatga ega bo'ldik. Tabiiyki, bu sonning bir necha marta kamligidan biz ham hayratga tushdik. Zero, Boburdan ilgari o'tgan shohlar o'z lashkarlari sonini bir muncha ko'paytirib ko'rsatishni odat qilishgan. Biroq Bobur aynan mana shu 12 ming askar bilan Hindistonni zabt etadi va u yerda o'z sulolasiga asos soladi. Qo'shinning olg'a yurishi oson kechmadi. Issiq va nam havo askarlarni qiynab, qurol aslahalarini sinovdan o'tkazardi. Ul viloyatlarning yoylariga pashkol olsa, xud o'tib bo'lmaydir, tez buzuladir va yolg'iz yoy, jiba va kitob, raxt va matoga borga ta'sir qiladir deb yozadi bu haqda Bobur o'z xotiralarida. Shimoliy Hindiston hukmdori Dehli sultoni Boburning yaqinlashib kelayotgandan tashvishga tushdi. U 100 ming kishi va 100 fildan iborat qo'shiniga bosh bo'lib bosqinchilarga qarshi chiqdi. Jang 1526-yil 21-aprel tongida Dehli qarshisidagi Panipat tekisligida ro'y berdi. Markaziy Osiyo suvorilari hindlar va ularning artilleriyasidan ustun keldilar. Boburning zamonaviy aslahalari fillarni tum-taraqay qildi. Kechga borib, Bobur muharabada so'zsiz zafar quchishi ayon bo'lib qoldi. Oradan 3 kun o'tib esa u shaharga muzaffarona kirib bordi va jami masjidda o'z shaniga xutba o'qittirdi. Shundan so'ng u Agrani qo'lga kiritdi. Mana shu munosabat bilan o'g'li Humoyun unga mashhur Ko'hinur olmosini sovg'a qildi. Bir ashqar olmos edi kim deb yozadi Bobur o'z xotiralarida. Bir muqayyim uning qiymatini tamomi olamning 2,5 kunlik xarji deb tur. Biroq shunga qaramay, u olmosni o'g'liga qaytarib berdi. U katta xazinaga teng o'ljani o'zining barcha safdoshlariga bo'lib berdi. Qobilga bir necha karvonda jo'natilgan oltin, qimmatbaho toshlar va matolar lolu hayron aholiga ulashildi. Bobur esa o'ziga igna ham olmadi, chunki u hukmdor faqat kuch ishlatib zafar qozonmay, o'z sahobati bilan fuqarolar hurmatini ham qozonishi kerak deb hisoblar edi.
Bobur Shimoliy Hindiston taxtiga o'tirgach, vatanini sog'inib zerika boshlagan askarlarini chalg'itish uchun ishga kirishdi. Ularning yordamida hukmdor ulkan bunyodkorlik ishlarini amalga oshirdi. Chuqur quduqlar qazildi, sug'orish inshootlari qurib bitkazildi. Ariqlarga charxpalaklar o'rnatildi va natijada Agraning befayz manzarasi butunlay o'zgarib, bir necha yil ichida ko'm-ko'k o'lkaga aylantirildi. Boburning barcha odamlari oddiy askardan tortib zobitgacha me'morlarga, toshtarosh va bog'bonlarga aylandilar. O'zlarining shimoldagi dashtlarini unuta olmaganlarga Mavraun-Nahrga qaytib ketishlariga ijozat berildi. Bobur o'z saltanati hududlarini tobora olis viloyatlar tomon kengaytirib borar ekan, tartib-intizom saqlanishiga katta e'tibor berar, barchaga, ayniqsa musulmon bo'lmaganlarga adolona munosabatda bo'lishga harakat qilar edi. U o'z sevimli qurol turi bo'lmish artilleriyani takomillashtirishga ham alohida ahamiyat berdi. Aynan mana shu artilleriya tufayli u o'ziga qarshi chiqqan rejalar ittifoqi kuchlarini yer bilan yakson qildi. Biroq Bobur mag'lubiyat alamini tortayotganlarga doimo olijanoblik ko'rsatdi. Shu tufayli uning obro'-e'tibori tobora ortib bordi. Hindlar nazarida Bobur buyuk mo'g'ul edi. Bu shimoldan mo'g'ullar yurtidan kelgan buyuk hukmdor deganlari edi. U endi ulkan Parij bilan Moskva oralig'idagi hududga teng saltanatga, behisob boyliklarga, turli tuman qaram o'lkalarga, e'tiborli ittifoqdoshlar va ko'plab do'stlarga ega edi. Biroq kasallik va ayniqsa Samarqandni Shayboniylardan tortib ololmagani va Amir Temur qoldirgan merosni qayta tiklash uchun qilgan qayta-qayta harakati zoye ketgani tufayli sog'lig'iga putur yetgan edi. Bobur Agrada 1530-yil 26-dekabrda olamdan o'tdi. O'z o'rniga to'ng'ich o'g'li Humoyunni qoldirib ketdi. U endi 48-ga kirgan bo'lib, atigi 5 yil Hindistonda hukmronlik qilgan edi. Biroq tarixda hech kim bu kabi shu qadar oz kuch bilan va shunchalik qisqa muddat ichida bu qadar ulkan ishlarni bajargan emas. Bundan tashqari u o'zidan o'lmas xotira qoldirib, Boburnomadek bebaho adabiy yodgorlik qoldirdi. Uning ota-bobolari yurti Mavraun-Nahrga muhabbati shu qadar kuchli ediki, u o'zini Hindistonning mutlaq hokimi sifatida Dehlida emas, balki oddiy bir Temuriy shahzoda sifatida Markaziy Osiyo tuprog'ida dafn etishlarini vasiyat qildi. Irodasiga binoan u o'zi Samarqanddan keyin yaxshi ko'rgan ikkinchi shahri Qobuldagi bir bog'da dafn etildi. Uning qabri yaqindagi marmar hovuz chekkasida o'rnatilgan toshga o'zi yoshligida bitgan g'azaldan bir bayt o'yib yozib qo'yildi. Bobosi Amir Temur kabi Bobur ham buyuk saltanat bunyod etdi. Bundan tashqari, Bobur tufayli Hindistonda 300 yil hukmronlik qilgan sulola tomirlarida ulug' amir qoni gupirib turdi. Buyuk Boburiylardan ko'pchiligi ajoyib hukmdorlar bo'lib tarixga kirdilar. Boburning nabirasi Buyuk Akbar saltanat sarhadlarini ancha kengaytirishga muvaffaq bo'ldi va hatto hindlar, musulmonlar va nasroniylarni bir e'tiqodga birlashtirishga ham urinib ko'rdi. Boburning evarasi bo'lmuş Shoh Jahon yer yuzidagi barcha mamlakatlar va zamonlar odamlariga eng ajoyib tuhfa. Sevikli rafiqasi xotirasiga oppoq marmardan bunyod etilgan hashamatli maqbara Toj Mahalni hadya etdi. Buyuk Boburiylar, ya'ni Temuriylar san'at va adabiyotni sevar, o'zlari ham yaxshigina ijod qilishar edi. Miniatyurachilar, shoirlar, faylasuflar, hunarmandlar va me'morlar uchun o'zlarining saroylarining eshiklari doimo ochiq edi. Yorqin uslubda bunyod etilgan ko'plab hashamatli saroylar va masjidlar Mavaraun-Nahr san'atining Hindistondagi yodgorliklariga aylandi. 1707-yilda olamdan o'tgan Avrangzebdan boshlab saltanat inqirozga yuz tutdi. Fransiya Bobur sulolasini qutqarib qolishi mumkin edi, zero Dupleks uning buyuk Boburiylar bilan ittifoq tuzish siyosatini qo'llab-quvvatlagan edi. Biroq inglizlar zafar quchib, fransuzlarni Hindistondan quvib chiqarishi sulola tanazzulini tezlashtirdi. Avrangzebdan keyingi podshohlar mashhur Hindiston kompaniyasidan nafaqa olib turgan qo'g'irchoq hukmdorlarga aylanib qoldi xolos.
1858 yilgi sipohiylar isyoni va uning inglizlar tomonidan shafqatsiz bostirilishi sulolaning taxtdan ketishiga olib keldi. Buyuk boburiylarning so'nggi vakili, iqtidorli shoir va og'ir vazmin tabiatli keksayib qolgan podshoh Bahodir shoh Zafar Birmaga surgun qilindi va 1862 yil noyabrda dunyodan ko'z yumdi. Qirolicha Viktoriya buyuk boburiylarni taxtga bo'lgan huquqdan mahrum qildi va 1877 yil o'zi hamda vorislari uchun Hindiston malikasi degan yangi unvon oldi. Bu bilan Angliya nafaqat boburiylar saltanatiga, balki 5 asr oldin yengilgan mo'g'ullar vakillari qarshisida Mavrounnahr hukmdor deb e'lon qilingan beqiyos fotih Amir Temur asos solgan Temuriylar sulolasiga chek qo'ydi. Zero shoir shunday deb yozgan edi: Dah darvesh dar gilimi behusband, du podshoh dar iqlimi nagunjand. 34-chi bo'lim. Amir Temur va Avropaliklar o'rtasidagi munosabatlar. Amir Temur va Avropa qirollari o'rtasidagi munosabatlar ko'p jihatlari bilan kishini hayratga soladi. Aslini olganda ularni ko'p narsa ajratib turardi. E'tiqodlari, tillari, bir-biriga dushman xalqlari, oralaridagi masofa va ayniqsa manfaatlarning turli tumanligi. Biroq o'z saltanatini kumbator tomon kengaytirgan ulug' amir asta-sekin avropaliklarning g'animlari o'lkalariga kirib borgan edi. Avropaga Amir Temur haqidagi ilk ma'lumotlarni vahimaga tushgan sayyohlar olib kelishdi. Avropaliklarning ham dushmanlari bo'lmuş o'z g'animlarini maydalab yanchib, yengilmas qo'shin boshida g'arb tomon tobora yaqinlashib kelayotgan olis Samarqandlik qattiqqo'l va dovyurak fotih u haqdagi ilk ma'lumotlar mana shulardan iborat edi xolos. Shu afsonaviy shaxs Usmonli turklarning hamda Suriya va Misr mamluklarining eshiklariga yetib kelgandagina Yevropa qirollari uning haqiqatdan ham mavjudligiga ishonch hosil qilishdi. Jahongirning turklar va mamluklar singari musulmonligini hisobga olmaganda Yevropaliklar o'zlarining azaliy g'animlari bilan Osiyo markazidan chiqqan shu bahodir o'rtasida muharaba chiqishini betoqat kuta boshladilar. Avropaliklar uchun eng asosiy xavf bu Nikopol yaqindagi nasroniylarning o'zlariga qarshi qaratilgan salib yurishini tormor etgan Konstantinopolni qamal qilgan va Mojariston, Bulg'ariya hamda Yunonistonni vayron qilgan Usmonli turklar edi. Avropaliklar Amir Temur va Yildirim Boyazid o'rtasida ikkovlari ham bir irq va bir e'tiqod vakillari bo'lsa-da, chuqur g'animlik borligidan ham xabar topdilar. Hech shubha yo'q ediki, bo'lg'usi jangda ulardan biri qolardi xolos. Mamluklarni mahv etgan ulug' amir Turkiya tomon yurish boshlaganida Yevropa qirollari butun umidlarini Amir Temurning Boyazid ustidan qozonadigan g'alabasiga tikdilar. Ular Amir Temurga choparlar yo'lladilar. Vizantiya turklarga to'layotgan o'lponlarini unga taklif qildilar va agar u turklarga qarshi jang ochadigan bo'lsa, nasroniylarning kemalari unga ko'makka kelishini ma'lum qildilar. Amir Temur Avropalik va Vizantiyalik elchilarni izzat-hurmat ko'rsatib qabul qildi. Ularning qirollari va imperatorga bo'lgan o'zining samimiy munosabatini bildirib, maktublariga javob bitdi. Bu bilan u nasroniylarni musulmonlardan afzal ko'rmadi. Aksincha, barcha buyuk sarkardalar kabi zukko inson sifatida hal qiluvchi jang taraddudi paytida barcha omillarni hisobga oldi. Turklarni vayron qilgan kunining ertasiga ham u o'z fikridan qaytmadi. Samarqandning ulug' amiri va uning Yevropalik yolg'on ittifoqdoshlari aslida ular Amir Temurga bergan va'dalarning ustidan chiqishmadi. O'rtasida hayratlanarlik diplomatik aloqalar boshlanib ketdi. Tomonlar maktublar va iltifotlar bilan almashdilar. Amir Temur Ispaniyaga elchi yo'llab, Boyazid haramidan ozod qilingan 3 nasroniy go'zalni unga qo'shib yubordi. Bu ulug' amirning Kastiliya qiroliga tuhfasi edi. Fransiya qiroli Karl VI Amir Temur tavsiya qilgan mashriqlik yepiskopni qabul qildi va nihoyat Henri III Samarqandga elchi qilib, baxtimizga yozuvchilik iqtidoriga ega bo'lgan Klavixoni jo'natdi. Bu favqulodda diplomatik munosabatning davomi bo'lmadi.
Zero oradan ko'p o'tmay Amir Temur Chin yo'lida olamdan o'tdi. Biroq bu munosabatlarning ishonchli dalillari va o'sha zamonning ular turtki bergan qator afsonalari bizgacha yetib kelgan. Amir Temur va Kastilya qiroli o'rtasidagi munosabatlar. Majruhligi tufayli xasta deb laqab olgan va bevaqt olamdan o'tgan Kastilyaning tirishqoq va xayolparast qiroli Henri III tashabbusiga ko'ra Nasroniy Ispaniya Amir Temur bilan boshqa Avropa davlatlariga qaraganda ancha muhim diplomatik munosabatlar o'rnatdi. Qadimiy ispan solnomalarida yozilishicha Henri III ruhoniy Janga, Bobil sultonga, ulug' turk sultoni Boyazidga, hukmdor Amir Temurga hamda Fes va Tunis podshohlariga elchilar jo'natib, ularga shu mamlakatlar, ularning aholisi, urf-odatlari haqida ma'lumotlar to'plash va bu hukmdorlar bilan ularning irqlari va e'tiqodlardan qat'i nazar Kastilya qiroli nomidan do'stona munosabatlar o'rnatishni topshiradi. Barcha nasroniy hukmdorlar kabi Henri III Nikopolning mag'lubiyatini alam bilan qarshiladi va turklarning Yevropa tomon zafarona yurishni to'xtatish lozimligini anglab yetdi. Buning faqat ikki usuli bor edi. Birinchisi diplomatik yo'l bo'lib, ikkinchisi bevosita to'qnashuv edi. Boyazid qo'shinlari son jihatdan ko'p bo'lganligi uchun nasroniylar Amir Temur bilan ittifoq tuzibgina unga qarshi chiqishlari mumkin edi. U ilk marotaba Kichik Osiyoga o'z pajlaridan biri Galitsiyalik qudratli sinyorlardan birining o'g'li Gomes de Sotomayor va Arevalolik yigit Hernan Sanchez de Palauselslardan iborat elchilar yo'lladi. Boyazid va Amir Temur bilan alohida-alohida uchrashib, ularning nasroniy mamlakatlarga bo'lgan munosabatlarini bilish vazifasi topshirilgan bu ikki elchi 1402-yilning bahorida Turkiyaga yetib kelishdi. Jo'g'rofiy jihatdan Yevropaga yaqin turgan Boyazid ularni birinchi bo'lib qabul qildi. Elchilar Amir Temur Kichik Osiyoga qadam qo'yganligi to'g'risida xabar olgan Boyazid o'z lashkarlarini Ansir Anqara qarshisiga jumlayotgan paytda unga uchrashdilar. Tarixdan yaxshi ma'lumki, Boyazid raqibini dog'da qoldirish niyatida o'z lashkarlarini Anqara darvozalari oldida egallab turgan qulay ilk manzillardan qo'zg'atib, mudhish xatoga yo'l qo'ydi. Aksincha, raqibi uni dog'da qoldirdi va aylama yo'llar bilan hamda suvorilarning g'ayritabiiy harakatchanligi tufayli turklar tashlab ketgan marrani egallab oldi. Boyazid jangga ketishdan oldin o'z yuklarining bir qismini, haramini va Kastilyalik ikki elchini Anqara qal'asining uch qavat devorlari ortida qoldirdi va ular bilan zafar quchgandan so'ng uchrashishni niyat qildi. Bir hafta davomida Gomes va Hernan Anqara devorlari ustida turib, Usmonlilarning shoshilinch ravishda shahardan chiqib ketishlarini, ulug' amirning ajoyib suvorilari bu yerlarga yetib kelishlarini, so'ng ikki buyuk sarkardaning jangohda bir-birlariga qarshi chiqishlarini, bu muharabada turk lashkarlarining yer bilan yakson etilishi, shaharning taslim bo'lishini va nihoyat Amir Temurning saralangan bo'linmalarga shaxsan o'zi boshchilik qilib, qal'aga kirib kelishini kuzatdilar. Qo'lga kiritilgan zafardan bosh osmonga yetgan Sohibqiron bu safar shahar aholisini odatdagidek qilichdan o'tkazish yoxud bandi qilish niyatida qaytdi va faqatgina o'lpon bilan kifoyalandi. To'z to'polondan omon qolgan qirol Henrining elchilari quvliq qilishdi va Muzaffarga peshvoz chiqib, ularni qirol Amir Temurning Boyazid ustidan qozonajak muqarrar g'alabasiga ishtirok etishlari hamda unga nasroniy qirollarning qutovlarini yetkazishlari uchun ataylab yuborilganliklarini ma'lum qilishdi. Amir Temur ularni iltifot bilan tingladi va shundan keyingi kunlar davomida ularni bir necha marotaba qabul qildi. Qadimiy ispan solnomalarida elchilarning Sohibqiron huzurida bo'lgan davri haqida afsona sifat hikoyalar bitilgan. Bu yozuvlarda Amir Temur Kastilya elchilarga bag'oyat katta iltifot ko'rsatgan, ularning har biri istagini ro'yobga chiqarishga harakat qilgan mard hukmdor sifatida tasvirlanadi. Fursatdan foydalanib Gomes va Hernan shaxsan Amir Temur ularga shamshir sovg'a qilishni iltimos qilishadi. Ularning bu niyati bajo keltiriladi. Gomes turklarning birortasi bilan yakkama-yakka jang qilishga ruxsat so'raydi va bunga ijozat oladi. Jangda u g'olib chiqadi va Amir Temurning tahsiniga sazovor bo'ladi.
Amir Temur o'g'li Xernan ushbu uchrashuvdan xotira sifatida o'z ismi sharifiga uning ham ismini qo'shib olishni taklif qiladi. Shunday ham bo'ladi. Zero yuqorida tilga olingan solnomada ta'kidlanishicha, keyinchalik Hernanning Arevalo yaqindagi Raparegas cherkovi hovlisiga qo'yilgan qabr toshiga quyidagi so'zlar bitiladi. Bu yerda qirol Henri 3 saroyining ayoni va uning Amir Temur huzuridagi elchisi marhamatli ritsar Hernan Sanchez de Palazuelos Tamerlan dafn etilgan. Hikoya qilishlaricha, ulug' amir Hernanga turklardan olingan avliyo Mikoilning ajoyib bir haykalchasini ham tortiq qilgan. Turklar uni vizantiyaliklardan tortib olishgan edi. Hernan vataniga qaytgach, uni Arevalo yaqindagi Palazuelos de Vega cherkoviga hadya qilgan. Uzoq davrlar davomida mahalliy dehqonlar o'z qishloqlariga kelgan ajnabiylarga bu haykalchani Tamerlan dengiz ortidagi o'lkalardan olib kelgan deyishgan. Salnomada ta'kidlanishicha, Gomes Bayazidning Amir Temur qo'liga tushgan haramidagi kanizaklar orasida uch xurliqo nasroniy qizni ko'rib qoladi va Amir Temurdan ularni ozod qilib, Kastiliya qiroliga tuhfa sifatida jo'natishini so'raydi. Bir qarashda afsonaviy tuyulgan bu voqea tarixiy dalillar bilan tasdiqlanishi hayratlidir. Henri 3ning diplomatik tashabbusidan ilhomlangan ulug' amir ham unga o'z elchisini yo'llashga qaror qiladi. U bu ish uchun o'z akobirlaridan biri bo'lmuş Muhammad al-Kajini, Muhammad al-Keshini tanlaydi. Bu vazifaga ushubhasiz o'sha paytlarda ispanlar ham so'zlashadigan arab tilini yaxshi bilganligi uchun tanlagan bo'lsa kerak. Elchi o'zi bilan hukmdorning maktubi, bir necha qutilarda Zebuzinat va Kastiliya qiroliga atalgan 3 nasroniy asirani olib yo'lga tushdi. Vatanlarga qaytayotgan Gomes va Hernan elchi va uning sheriklariga hamrohlik qilish va o'z vatandoshlarini Amir Temur elchilari bilan tanishtirishni zimmalariga oldilar. Mazkur guruh Pera shahrida genialiklarning kemasiga chiqib oldi va 1403-yil yanvar oyida Katikis shahriga yetib keldi. Konstantinopolda qo'shilib olgan bir necha turklar hisobga kengaygan bu sharqona dabdabali kortejning paydo bo'lishi Ispaniyaning u o'tgan shahar va qishloqlarida shunchalar katta hayajon va qiziqish uyg'otdiki, o'sha davrda yozilgan salnomalar va qo'shiqlarda uning yorqin izi saqlanib qolgan. Uch qahramon qiz hammaning diqqat markazida bo'lgan. Ular o'z boshlaridan kechirgan azob-uqubatlar tufayli yigitlarning qalblarida hamdardlik, husn-latofatlari tufayli esa ish alangasini uyg'otdilar. Sevilya shahrining qadimiy arxivlarida ham Amir Temur elchiligi xususida yozuvlar saqlanib qolgan. Zero qirol shahar hokimiyatiga safar ishtirokchilarining yotib turishi va oziq-ovqatidan xabar olib turishni topshirgan bo'lib, hokimiyat mirzasi mehmonlarining ismi shariflari va ular uchun taom tayyorlashga ketgan mahsulotlar nomi hamda miqdorini alohida daftarga qayd etib borgan. Ro'yxat boshida guruh rahbari Payo Gomes turadi. Undan keyin tatarlar qirolning elchisi, turklar qiroldan tortib olingan va qirol Henriga tuhfa qilingan Anjelina de Greska hamrohlik qilish topshirilgan Muhammad, ulardan keyin yana 3 ayol, 5 tatar va turk hamda 3 sharq nasroniylari qayd etilgan. Ro'yxatda Hernan Sanchez nomining yo'qligini, uning elchilar yaqinlashib kelayotganligi haqida qirolni xabardor qilish uchun oshiqqanligi bilan izohlash mumkin. Uch ayolga kelsak, ulardan ikkitasi Mariya va Catalina Angelina bilan birga tutqunlikda yurgan ayollar bo'lishi mumkin. Aynan mana shu Sevilyada Angelina Castilian tilida bitilgan o'rta asrlik ritsarlik sevgisi madh etiladigan qo'shiqlarning eng go'zal qahramoniga aylandi. Juan Alfonso de Bayannaning she'r va qo'shiqlari to'plami. Kastiliya admirali Messer Francisco Imperial ismi asli genialik shoir tabiat bir kishi Quetzalcoatl qirg'oqlarida sayr qilib yurgan Amir Temur ozod qilgan ayolni ko'rib qoladi va uning husn-latofatini madh etib ikki she'r bitadi. Ularga shu janr ishqibozlari yuqori baho berishadi. Go'zal, nozik, lobar, sarvi qomat, dilbar, olijanob va kamtar, o'zgalarga mehribon, qirolga hadya bo'lib, latofatga to'lib, bu oq suyak ayol olis sharqdan kelardi.
Biroq bu satırlardan so'ng admiral shoir bergan savollarga hech qachon qoniqarli javob topilmaydi. Signora, ayting, menga qay tilda so'zlashasiz? Millatingiz nima? Siz kimsiz? 10 kunlik mehmondorchilikdan so'ng shahar munitsipaliteti tomonidan oziq-ovqat va ot ulov, 11 ot va 4 xachir bilan ta'minlangan elchilik Sevilyani tark etadi va saltanatini kezib yurgan qirol Henri 3ni qidirib yo'lga tushdi. Yo'l ustida guruh Linares shahrining hokimi Payo Gomesning amakivachchasi Luis Mendes de Sotomayorning taklifiga binoan shu shahar yaqinida joylashgan Yodar degan kichik bir shaharchada to'xtadi. 35-chi bo'lim. Qadimiy hikoyalardan birida aytilishicha, Payo Gomes shu ajoyib shaharchaning favvorasi yaqiniga chodir tikibdi. Anjelinaning dugonasi Mariya esa uning yoniga kelibdi. Andaluziyada ayni bahor payti ekan, yoshlar bir-birlarini juda qattiq sevib qolibdi. Ko'hna sevgi qo'shiqlaridan birida mana shu voqeaga ishora qilinadi. Yodar favorasi oldida shahlo ko'zli bir qizni ko'rdim. Ixtiyorim qo'limdan berdim. Endi shu ko'zlarsiz o'laman, o'ldim. Yodardan so'ng karvon shimolga qarab yo'l soldi va qirolga o'zining Segoviyadagi mulki ajoyib Alkasarda xordiq chiqarayotgan paytida yetib oldi. Qirol Amir Timurning elchisi va uning hamrohlarini rasmiy qabul qildi. Muhammad al-Keshi unga ulug' amirning maktubini topshirdi. Maktubda Sohibqiron Kastiliya qiroliga hurmati balandligini bildirib, o'zining Boyazid ustidan to'la g'alaba qozonganini ma'lum qilgan edi. U o'z maktubini quyidagi umidbaxsh so'zlar bilan tugallagan edi. Biz nasroniy qirollar o'z shaharlari va amloqlarida o'zlari hukmronlik qilsinlar degan qarorga keldik. Elchilaringiz ham buni tasdiqlashlari mumkin. Shundan so'ng Tatar podshohining elchisi o'z xo'jasi nomidan unga qutilardagi bebaho sovg'alarni topshirdi. Sovg'alarni katta qiziqish bilan qabul qildilar, ammo Henri 3ga ayniqsa tutqunlikda yashagan ayollarning boshlaridan kechirgan sarguzashtlari qattiq ta'sir qildi. Keyinchalik u bu ayollarga munosib kuyovlar axtardi hamda ularga yaxshigina sev berdi. Solnomachilar o'z zamonasining dunyodagi eng go'zal ayollardan biri deb hisoblangan Dona Anjelina birinchi bo'lib o'ziga kuyov topdi. Bu kishi qirolning bosh sakboni va Segoviyaning bo'lajak hokimi Diego de Contreras edi. U eridan 2 o'g'il ko'rdi. Ularning avlodlari esa bizning kungacha yetib kelganlar. Shulardan biri ispan san'ati tarixining o'tkir bilimdoni Lotsoya markizi janob Juan Diego de Contreras'dir. Don Angelina Segoviyadagi San Juan de Caballeros cherkoviga dafn etilgan bo'lib, cherkov ayol umrining so'nggi kunlarini izzat-hurmatda o'tkazgan amloqning shundoq yonginasida joylashgan. Uning qabr toshida quyidagi so'zlar bitilgan. Bu yerga Graf Juanning qizi, Mojoriston qirolining nabirasi, Diego de Contreras'ning rafiqasi, taniqli Zadogon xonim, Anjelina de Gres dafn etilgan. Amir Timurning Muhammad al-Keshisiga kelsak, uning Kastiliyada qanday hayot kechirgani va mezbonlar bilan qaysi tilda muomala qilganligi xususida ma'lumotlar yo'q. Ammo qirol Amir Timurga yangi elchilar yuborishga qaror qilgan paytda yana Muhammad al-Keshi paydo bo'ladi. Bu ikkinchi safar uchun Henri 3 o'z mulozimlaridan biri bo'lmish Ruy Gonsales de Clavijo'ni, Dominikan mazhabiylik ruhoniy Alonso Paisni hamda qo'riqchi zobit Gomes de Salazarni tanladi. Qirol Amir Timurning elchisi ham ular bilan birga yo'lga chiqishini buyurdi. Zero bu safar elchilar Jahongir bilan uchrashish uchun Samarqandga borishlari lozim edi. Elchilar o'zlari bilan qirolning maktubini va sovg'a salomlarini olib yo'lga tushdi. Bu elchilarning boshqa elchilardan farqi shunda ediki, safar natijasida Clavijo'ning qo'li bilan yozilgan ajoyib bir safar kundaligi dunyoga keldi. Mazkur kundalikda ular kezib o'tgan o'lkalar, u yerlarda yashovchi aholining urf-odatlari va turmush tarzlari, Amir Temur hukmronligi davrida Samarqanddagi hayot hamda bu yerda elchilar ishtirok etgan turli marosim va ziyofatlar chog'ida Amir Temur va uning qarindosh urug'lari bilan bo'lib o'tgan suhbatlarning tafsilotlari aniq va mukammal tasvirlangan.
to'rt davlon 1403-yil 1-mayda Kadikis shahrida geniyalik savdogarlar kemasiga chiqishdi. Shu yilning oktyabr oyida Konstantinopolning Pera bandargohiga yetib keldilar. Noqulay ob-havo tufayli ular qishni o'sha yerda o'tkazishga majbur bo'ldilar va nihoyat 1404-yil bahorida Trabzon bandargohiga kelib tushdilar. Undan quruqlik bo'ylab Samarqandga qarab yo'l oldilar. Mana shu yerdan boshlab ular sohibqiron o'rnatgan qat'iy tartib intizom hukmron bo'lgan ulkan saltanat hududiga qadam qo'ydilar. Tarkibida Muhammad al-Keshi borligi tufayli rasmiy delegatsiya sifatida qabul qilingan bu guruhga barcha manzillarda izzat-ikrom ko'rsatildi. Ularga boshpana berdilar, yangi chopqir otlar bilan, qo'riqchilar va hatto ancha miqdordagi pul bilan ta'minlandilar. Biroq barcha sarf xarajatlari davlat zimmasiga olingan choparlar Samarqandga eltuvchi asosiy yo'llarda rioya qiladigan tartib qoidalarga ular ham bo'ysunishga majbur edilar. Ular yuradigan yo'llar va buning uchun ketadigan muddat oldindan belgilangan edi. Avropaliklar uchun bu muddat juda qisqa edi. Ular Tabrizdan Sultoniyagacha, Tehrondan Moviy gumbazlari ko'p va mashhur shoir Umar Xayyom tug'ilgan shahar Nishopurgacha yeldek uchib, zarracha tin olmay va holdan toyib yetib keldilar. Nishopurda yo'lovchilardan biri Gomes de Salaresning joni uzildi. Bu yerda tuproqqa qo'yilgan bechoraning tani sovib ulgurmasidan choparlar yana mashaqqatli yo'lga tushdilar. Mashhad ham ortda qoldi. Hozirgi Afg'onistonning shimoliy hududlari kesib o'tildi, Ko'hna Balx shahriga yetildi va Kattakon daryo qirg'og'iga chiqildi. Jannatdan oqib chiquvchi 4 yillik daryoning biri deb ta'riflaydi uni Klaviho. Aslida u Samarqand podshohligining va zamonaviy O'zbekistonning tabiiy sarhadi bo'lmuş Amudaryo edi. Daryoning narigi qirg'og'iga o'tilgach, safar ishtirokchilariga tezlikni kamaytirishga ijozat berildi. Qirol Henri II elchisining sog'lig'i va hatto hayotlari xavf ostida qolgan edi. Zero 3 oylik safar davomida ular Markaziy Osiyoda ayni yoz hukm surgan sharoitda otda 2000 km, ya'ni har kuni o'rtacha 40 km'dan ortiqroq yo'l bosardilar. Yo'l-yo'lakay ular Amir Temurning vatani bo'lmuş Kesh shahrini ziyorat qildilar. Uning darvozasi peshtoqiga qudratimizga shubha qiladigan bo'lsang, biz qurdirgan binolarni ko'r degan mag'rur shior bitilgan oq saroyni tomosha qildilar. Va nihoyat ulug' amir ularni 1404-yil 8-sentyabrda Samarqand shahri devorlaridan tashqarida joylashgan dabdabali bir saroyda rasmiy qabul qildi. Klaviho bu sahnani o'z kundaligida quyidagicha tasvirlaydi. Hukmdor Amir Temur hashamatli uy oldidagi shohsupa ustida o'tirardi. Uning yonidagi favvora suvlari ancha balandga otilib hovuzga qaytib tushar, hovuzda esa qizil olmalar suzib yurardi. U gulsiz shohi libos kiygan bo'lib, oppoq telpagining atrofini javohirlar qoplagan katta qizil yoqut bezatib turardi. Rasmiy qutlovlardan so'ng Amir Temur yaxshiroq ko'rib olish uchun avropaliklarni yaqinroq kelishlarini so'radi. U elchilarga odat bo'yicha murojaat qilib, Kastiliya qirolining salomatligini surishtirdi. Safar tafsilotlari bilan qiziqdi va ularga saltanatimizga xush kelibsiz dedi. So'ng u elchilarni o'z atrofidagilarga tanishtirib shunday dedi. Mana bu elchilarni menga dunyoning narigi burchagidan faranglarning eng qudratli qiroli, mening o'g'lim Kastiliya qiroli yollabdi. Suhbat oxirida u Klaviho va birodar Alonsoni zum o'tmay boshlanib ketgan ziyofatga taklif qildi. Taomlar tortilishidan oldin ko'z ko'rib quloq eshitmagan bir voqea sodir bo'ldiki, u ulug' amir tomonidan oldindan tayyorlanganligiga aslo shubha yo'q edi. Ikki avropalikni go'yo tasodifan Chin elchisi o'tirgan supa tomon boshladilar. Elchi esa ularga supaning bir chetidan ko'rpacha yostiqsiz joyini bo'shatib berdi. Buni ko'rgan Amir Temurning qattiq jahli chiqdi. Mening o'g'lim va do'stim qirolning elchilari Chin hukmdori elchisidan yuqorida o'tirishlari lozim. Biz g'animimiz bo'lmuş Chin hukmdorini ul muttaham o'rni bir kuni dorga osadurmiz. Bir zumda supada o'tirganlarning o'rinlari almashtirildi. Kastiliya qirolining vakillari e'tiborli joyga o'tirdilar. Chin elchisiga esa pastroqdan joy berildi.
Amir Timurning bu xatti-harakatida nasroniy mamlakatlardan birining elchilari timsolida ularga alohida izzat-hurmat ko'rsatish yoxud bundan buyon ular bilan o'zaro foydali aloqalarni rivojlantirish istagini emas, balki ziyofatda avropaliklarning hozirligidan foydalanib, o'zining bundan keyin Chin imperiyasiga nisbatan olib borajak yangi siyosatiga xizmat qiluvchi diplomatik ko'ngilsizlik keltirib chiqarish niyatini ko'rish lozim. U avropalik mehmonlarga izzat-ikrom ko'rsatar ekan, ular o'z qirolida yaxshi tasavvur tug'diradigan ijobiy taassurot olib qaytishlarini istardi. Barcha buyuk fotihlar kabi har bir ishining oqibatini o'ylab ish qiladigan Amir Timur hech qachon bekordan bekorga o'ziga g'anim orttirmas, uning xatti-harakati esa o'zining oshkora yoxud maxfiy siyosati manfaatlariga bo'ysundirilgan edi. Kuchli nasroniy davlatlar bilan ittifoq masalasiga kelsak, u turklarning Yevropaga tahdidi tugatilgandan so'ng qanday ish tutishni bilardi. Zero u Anqara jangidan keyin Geniya va Venetsiya kemalari tutgan siyosatni mag'lubiyatga uchrab qochayotgan Usmonli turklarning bir qismini narigi qirg'oqqa o'tkazib qo'yganlarini juda yaxshi bilardi. Henri uchun elchilari Samarqandda 2.5 oy turishdi. Ular tantana va ziyofatlarga taklif qilindilar. Hukmdor uyushtirgan qabul marosimlariga qatnashdilar. Bemalol ko'ngil xushlik qildilar. Ko'rgan narsalarini yozib oldilar. Biz ham ularning hikoyasidan mazkur kitobning tegishli bobida keng foydalandik. Ular Samarqandni hukmdor bilan xayr-xo'sh qilmay va o'z qirollariga javob maktubi olmay tark etdilar. Bu paytda Amir Timur o'zining Chin ustiga qiladigan yurishi tayyorgarliklari bilan qattiq band edi. Hukmdor endi sharq tomon oshqardi. Zero Yevropaliklar bilan munosabatlar endi tarixga aylangan Klavixo bilan birodar Alonsoning uni ko'rishga intilishlari ishni faqat buzishi mumkin edi xolos. Elchilar Samarqanddan 1404 yil 21 noyabrda yo'lga chiqdilar hamda Eronga yo'l olgan uzun karvonga qo'shilib oldilar. Ular mehmonda bo'lgan paytlarda olgan sovg'a-salomlarini, kumush tangalar va qimmatbaho toshlar to'la xurjunlarni, sof kumushdan yasalgan xontaxtalar va kimxob to'nlarni o'zlari bilan olib ketdilar. Bu safar karvon Buxorodan o'tdi va Ashxobod yaqinida elchilar Samarqandga kelishlarida foydalangan yo'lga tushib oldilar. Eronning shimolini qalin qor ostida bosib o'tdilar. Bu yanvar oyida sodir bo'ldi. Yo'l ustida yollanib, har bir qishloqda yangilanib boradigan 30 kishilik guruh karvon oldida ketar va qo'llardagi uzun belkuraklar bilan qalin qorni kurab yo'l ochishardi. Elchilar Sultoniyaga yetib kelishgach, Amir Timurning nabirasi va shu viloyatning noibi Umar Mirzodan uning Kaspiy dengiz bo'yidagi qarorgohga tashrif buyurishlari so'ralgan taklifnoma oldilar. Ular mehmondorchilikka otlandilar, biroq yo'l ustida vahima solib qochib kelayotgan odamlarga duch keldilar. Ular Amir Timur olamdan o'tganligi-yu, o'rdada birodar kuchlik va xunrezlik boshlangani haqida ayhonnos solardilar. Chindan ham keksa sohibqiron 19 yanvarda Chin yurishi chog'ida olamdan o'tgan edi. Saltanat parokandalikka uchragan edi. Elchilar biror boshpana topish niyatida Tabrizga yo'l oldilar. Bu shaharga yetib kelgach, aksincha ularning yuklari titkilandi hamda o'zlari karvonsaroylardan birida mirshablar nazorati ostida saqlab turildi. Oradan 4 oy o'tgach, Umar Mirzoning akobirlaridan biri kelib, ularni xalos etdi va mol-mulklarni qaytarib berib, noibning oldiga olib ketdi. Umar Mirzo ularni iltifot ila qabul qildi hamda ularga erkin harakat qilish haqidagi o'zi imzo chekkan ruxsatnomani tutqazdi. Biroq Tabriz orqali qayta o'tib, elchilar yana o'sha mirshablarning qo'liga tushdilar. Sovg'a-salomlarning eng nafislaridan ajraldilar va mazah qilindilar. Shundan so'ng ular Trabzonga katta qiyinchiliklar bilan yetib keldilar. Zero Amir Timurning vafoti haqidagi xabardan so'ng yo'llarda yana qayta paydo bo'lgan turkman suvoriylarining ta'qibidan qochib, bir necha marotaba mashaqqatli tog' so'qmoqlaridan yurishlariga to'g'ri keldi. Shunga qaramay, ular 1405 yilning kech kuzida Trabzon Pera yo'nalishida dengizga chiqqan so'nggi kemaga chiqib olishga muvaffaq bo'ldilar.
ularning ona vatan tomon qaytishlari noqulay ob-havo sharoiti va odatda O'rta dengizda qish faslida esadigan qarshi shamollar tufayli kechikib ketdi. O'zlari uzoq vaqt qolib ketgan Italiya qirg'oqlaridan ketishdan oldin birodar Alonso Rim papasi bilan uchrashdi va ularning Amir Temur huzuriga qilgan safarlari haqida unga maxfiy hisobot topshirdi. Faqat 1906 yilning mart oyidagina elchilar Cadix yaqinidagi San Lucar de Barrameda'ga yetib keldilar va u yerdan quruqlik orqali Alcala de Henaresga yo'l oldilar. Ma'lumotlarga qaraganda, qirol shu yerda bo'lishi lozim edi. Henri III va uning saroy ayonlari ularni iliq kutib oldi va salnomada aytilishi, ularga shu yurtlarda ko'rgan narsalari, yo'llarda tortgan azoblari va ularni mardonavor yengganlari uchun chuqur hurmat bildirdilar. Amir Temur bilan yuzma-yuz uchrashgan Klavixoning Enrike III'nin topshirig'iga binoan buyuk Amir Temur saroyiga qilgan elchiligi marshruti nomli bu g'aroyib sarguzasht qissasi mana shunday tugadi. Mazkur asar o'zining klassik ispan tili va adabiyotining shakllanishiga qo'shgan hissasi uchun butun dunyoga taniladi. Asar muallifi uning kirish qismida quyidagicha yozgan edi. Bu elchilik nihoyatda dadil va uzoq o'lkalarda ro'y berganligi uchun biz o'zimiz bo'lgan barcha shahar va davlatlarni hamda biz ko'rgan barcha narsalar va kishilarni yozma ravishda tasvirlab berish zarur va lozimdir. Zotan ularning hammasi unut bo'lib ketmasin. Klavixo orzu qilganidek bu kitobi tufayli u insoniyat xotirasidan abadiy joy oldi. Biroq vataniga qaytgach uning qismati nima bo'ldi? Shon shuhratiga ko'milgan adib otasi Henri III'ning o'rniga taxtga o'tirgan qirol Juanga sadoqat bilan xizmat qildi va elchilikdan qaytib kelgandan 6 yil keyin 1412 yil 2 aprelda Madridda olamdan o'tdi. U o'z ona shahrining San Francisco monastiridagi katta cherkovga dafn etildi. Uning marmar bilan qoplangan xilxonasi tepasiga toshdan yasalgan byusti o'rnatilib, uning etagiga esa Klavixolar xonadonining to'rt burchak ichidagi yarim oy tasvirlangan oilaviy ramzi tushirilgan edi. Qabr toshdagi yozuv uning Henri III tomonidan Amir Temur huzuriga elchilikka yuborganini eslatib turardi. Oradan bir necha yil o'tib, uning qabrini biroz nariga surib, ochilgan joyga qirolicha Dona Juananı dafn ettilar. 1580 yili uning qoldiqlarini cherkov minbariga tutash devor ichiga joyladilar. 1760 yili cherkovni buzib qayta qurish chog'ida Klavixoning izlari abadiy yo'qoldi. 36 bo'lim. Amir Temur va Fransiya qiroli o'rtasidagi munosabatlar. Ikki bag'oyat muhim sabab Fransiya qiroli Karl VI turklarga qarshi kurashda Amir Temur bilan ittifoq tuzishga undardi. Fransiya zadagonlardan tuzilgan qo'shinning 1396 yili Boyazid tomonidan Nikopolda maf etilishi alami hamda xuddi shu yili o'z sharqiy hududlari taqdirini fransuz hukmdori qo'liga topshirgan Genio vassalligini qayta tiklash umidi. Qator iqtidorsiz yoxud omadsiz hokimlardan naf chiqmagach Karl VI 1401 yili Geniyaga obro'-e'tiborli zadagonlardan biri qattiqqo'l va sadoqatli ijrochi Marshal Busikoni hokim etib tayinladi. Busiko Nikopol muharabasidan omon qolgan sanoqli fransuzlardan bo'lib, turklarning ashaddiy dushmani hisoblanardi. U isyonkor geniyaliklarni tezda tiz cho'ktirdi. Marshal yaqinda Usmonlilarga qarshi yana bir jangovar yurishdan qaytib kelgan edi. 1399 yil u atiga 1000 kishilik lashkarga bosh bo'lib, Egmortdan 6 kemada yo'lga chiqqan va Konstantinopol qamalini yorib o'tishga muvaffaq bo'lgan edi. U Venetsiya va Rodosdan yordamga kelgan bir necha kema bilan o'z qo'shinini mustahkamlab, turk qirg'oqlariga qator shiddatli hujumlar uyushtirgan, ko'p yerlarni vayron qilgan, aholi orasida vahima urug'ini sepib, istehkomlarni zabt etgan yoxud kulini ko'kka sovurgan va bu bilan Boyazidni Bazilius saltanati poytaxtini qamal qilib turgan qo'shinlardan bir qismini o'ziga qarshi tashlashga majbur qilgan edi.
Busiko Geniyaning hokimi bo'lgach, shaharning sharqdagi amloqlari taqdiri bilan shug'ullandi. U amalga oshirgan birinchi tadbir Geniyaning Azov dengizi bo'yidagi Qrimdagi Shio, Famagus va Peradagi savdo markazlariga taftishchilar yuborish bo'ldi. U o'z xabar go'ylari orqali Osiyoda bo'layotgan voqea hodisalardan ogoh bo'lib turar va o'z navbatda Karl 6 ga muntazam axborot berib turdi. Aynan mana shu sababdan Fransiya qiroli Amir Temurning o'z saltanatining g'arbiy hududlarida joylashgan davlatlar ustiga zafarona yurishidan va u bilan Boyazid o'rtasida to'qnashuv sodir bo'lishidan xabardor edi. Shu to'qnashuv arafasida u Vizantiya elchisi Dominikan mazhablik ruhoniy Fransua orqali ulug' amirga maktub yo'lladi va agar u turklarga hujum qiladigan bo'lsa, geniyaliklar va ularning harbiy dengiz qo'shinlarining yordamini va'da qildi. Chindan ham ko'p o'tmay Amir Temur Turkiya hududlariga kirganda Busikoning amri bilan Peru qal'asi devorlarida Mavraunnahr hukmdorining tug'i hilpiradi. Bu bilan Fransiya qiroli va Geniya shahri protektori Boyazidga qarshi kurashda ulug' amir bilan ittifoq tuzganligini qat'iy ma'lum qildi. 1403 yil iyun oyining boshida Parijda ro'y bergan qiziqarli bir voqeani ham Fransiya qiroli va Amir Temur o'rtasidagi yaqinlashuv siyosati bilan bog'lash mumkin. Go'ya Amir Temur tomonidan yo'llangan Dominikan ordeni ruhoniysi Sultoniyaning Jan ismli yepiskopi Karl 6 ga ishonch yorliqlarini topshirdi. Zarxal harflar bilan bitilgan yorliqning birida ulug' amirning Rosta Rusti shiori bitilgan kichik shaxsiy muhri bosilgan edi. Odatda boshqa mamlakatlarning hukmdorlariga bitilgan maktublarda qo'llaniladigan maqtov olqishlardan xoli va o'ta rasmiy ohangdagi bu maktubda Amir Temur ikki mamlakat o'rtasida savdo-sotiqni rivojlantirish niyati borligini, Fransiyaga borgan o'z tijoratchilariga qirol rahnamolik qilsa, uning saltanatiga keladigan nasroniy savdogarlarga shaxsan o'zi panoh bo'lishini ma'lum qilgan edi. U o'z huzuriga qirolning maktubini olib kelgan ruhoniy Fransuadan Fransiya qirolining qudrati xususida eshitganini, ruhoniy o'z qiroli qudratli qo'shinga bosh bo'lib yo'lga tushganini va Amir Temurning ham g'animlari bo'lmish dushmanlarni yer bilan yakson qilganini ham so'zlab bergan ekan. Bu albatta ruhoniy xayolotining mahsuli bo'lib, u Busiko amalga oshirgan hujumlarni ko'pirtirib, bo'rtirib, bundan o'z elchiligi obro'sini ko'tarish uchun foydalangandi. Amir Temur maktubini tugallar ekan, qirolni qiziqtirgan boshqa savollarga o'z elchisi javob berajagini ma'lum qilgan edi. Qirollik solnomachilarining ta'kidlashicha, Karl 6 olis sharqdan kelgan bu sirli ruhoniyning hikoyasidan shu qadar ta'sirlanganki, undan shu gaplarni saroy ahliga ham aytib berishini iltimos qilgan. Oppoq soqolli so'zamol ruhoniy o'zining hayajonli hikoyasini Amir Temurning turklar ustidan g'alaba qozonganini ma'lum qilish bilan boshladi. So'ng u Boyazidni bandi qilib, barcha nasroniy asir va asiralarni ozod etganini so'zlab berdi. Shundan keyin ruhoniy Amir Temurning savdo-sotiqni yo'lga qo'yish haqidagi taklifi nasroniy qirollar uchun ham manfaatli bo'lishini isbotlab berdi. Zero bu qudratli sohibi taxt bilan imzolanajak do'stlik shartnomasi uning saltanatdagi hozircha mushkul ahvolda kun ko'rayotgan nasroniylarning ham hayotini yaxshilashga yordam beradi. Oradan bir necha kun o'tgach Karl 6 Sultoniya yepiskopining qo'liga Amir Temur uchun mo'ljallangan javob maktubini topshirdi. Ushbu nomada qirol irqiy va diniy farqlar mamlakatlari o'rtasida savdo-sotiqni yo'lga qo'yishga to'siq bo'la olmasligini bildirib, uning o'zi Fransiyaga keladigan tijoratchilarni o'z panohiga olishini hamda Amir Temurdan sharqqa tijorat ishlari bilan boradigan o'z fuqarolariga nisbatan xuddi shunday yo'l tutishni iltimos qilgan edi. Ko'p tillarni puxta biluvchi, taxminlarga qaraganda italyan millatiga mansub ruhoniy Venetsiya va Geniya tomon qaytib ketishdan oldin
Amir Timur haqida xotira nomli kichik bir risola yozishga ham ulgurdi va uni ko'p nusxada atrofdagi odamlarga tarqatib chiqdi. Bizgacha fransuz tilidagi asl nusxasi va lotincha tarjimasi saqlanib qolgan bu bebaho hujjatning maqsadi barcha qiziquvchilarni Osiyoning yangi hukmdorining qisqacha tarixi bilan hamda u Yevropadan olishni ixtiyor etgan mahsulotlar ro'yxati bilan tanishtirishdan iborat edi. Amir Timur bilan yaqindan muloqotda bo'lgan uning zamondoshi tomonidan bitilgan ushbu matnda Sof Qur'on haqidagi qimmatbaho ma'lumotlar o'rin olgan. Bundan tashqari, Sultoniyaning yepiskopi ham Sof Qur'onning fuqarolaridan biri bo'lgan, zero Eronning shimolida joylashgan ushbu shahar Amir Timur saltanatiga qarar edi. Ushbu xotirada otashin hikoyachi ulug' amir shaxsining ayrim ajralib turuvchi xususiyatlarini tilga oladi. U dastlab Sof Qur'on ismining aniq etimologiyasini keltiradi. Temurbek ismi temir va bek so'zlaridan olingan bo'lib, temir hukmdor degan ma'noni anglatadi. Tamirlan so'zi esa forscha salbiy bo'yoqqa ega bo'lib, Temur oqsoq degan ma'noni bildiradi. Uning yozishi Amir Temur o'rta bo'yli, mardona yuz tuzilishiga ega, qaddi-qomati chiroyli, biroq asab tomirlari kesilgan, o'ng qo'li va oyog'i xasta kishidir. Xotirada ta'kidlanishicha, u o'zini na podshoh va na qirol deb ataydi va barcha qilgan ishlarini, amru farmonlarini saroyda izzat-hurmati joyiga qo'yilgan xon nomidan amalga oshiradi. Chindan ham Amir Temur taxtga Chingizxon avlodidan bo'lmish Qo'g'irchoq xonni o'tkazib qo'ygan bo'lib, o'zi bu unvondan voz kechgan edi. Yepiskop Jan Amir Temurning nasroniy va musulmonlarga bo'lgan munosabatdagi qarama-qarshiliklarni ham keltiradi. U musulmon bo'lib, musulmon bo'lmaganlarga qarshi jang qiladi. U nasroniylar va ayniqsa faranglarga yaxshi muomalada bo'lib, ularni o'z saltanatiga kirishlari va cherkovlarda ibodat qilishlariga qarshilik qilmaydi. Muallif Amir Temur o'zining irodasiga qarshi chiqqanlarni, ularning musulmon yoki nasroniyligidan qat'iy nazar shafqatsiz yer bilan yakson etadi deb qo'shimcha qiladi. Biz ushbu ta'rifni Klavixoda ham uchratamiz. Xotiraning bir bobi Xudo yorlaqagan, Amir Temurga bag'ishlangan. Xotirada Amir Temur shaxsi haqida qiziqarli ma'lumotlar keltiriladi. U Xudo tanlagan inson. U o'ziga vahiy kelishini va Xudo nimani buyursa, shuni qilishini aytadi. U bundan tashqari odamlarning xayolidan kechayotgan fikrlar va rejalarini bilishni ta'kidlaydi. Zero bu xislatni unga farishtalar berishgan. U o'ziga qarshi tayyorlangan fitnalarni bir zumda bilib oladi. Amir Temurning mana shunday bashorat qila bilish xislatini Ibn Arabshoh ham tasdiqlaydi. Zafarnomada esa bunga bir necha misollar keltiriladi. Sultoniyaning yepiskopi Janning shaxsiga kelsak, uning haqiqatdan ham tarixda yashab o'tganligini ko'pchilik muarrixlar tasdiqlaydilar. Biroq Amir Temurning musulmon saltanatida nasroniy yepiskoplikning mavjudligi shubhadan xoli emas. Biroq qirollikning eski arxivlaridan olingan ushbu hujjatlar, jumladan Mironshohning Amir Temur qo'llagan so'z va iboralarni ishlatib, nasroniy qirollarga yo'llagan maktubning tarjimasini diqqat bilan o'qir ekanmiz, tinib tinchimas yepiskop fors tilida bitilib, o'zi tomonidan lotin tiliga tarjima qilingan maktublarning asl matnlarini ustalik bilan buzib ko'rsatganining shohidi bo'lamiz. Hech shubha yo'qki, u bu ishni o'z elchiligining haqiqiy mohiyatini oshirib, Fransiya qiroliga ijobiy ta'sir ko'rsatish niyatida qilgan. Ko'rinib turibdiki, istagan chora qidiradi. Tamom. Kitobni Muqaddam Jo'rayev o'qidi. Ovoz operatori Shuhrat To'xtayev, badiiy rahbar Bekmurod Hojiyev. Respublika Markaziy ko'zi ojizlar kutubxonasining ovoz yozish studiyasida yozildi. Toshkent, avgust 2017 yil.